O'zbekiston musulmonlari idorasi tashabbusi bilan yangi loyiha. Bugunning muhim mavzusi deb nomlangan yangi loyiha amalga oshirilmoqda. Aqida, fiqh va hozirgi kunda odamlarni qiynayotgan ijtimoiy muammolar, bahs-munozarali mavzular, ixtilofli masalalar atrofida ahli ilmlar so'z yuritadi. Biz agar shu mazhabga ergashsak, mazhabda aytilgan gaplarni gap deb biladigan bo'lsak, o'sha payg'ambar alayhisolamni adashmaysizlar, mana shu ikki manbani ushlasanglar degan gaplarga biz amal qilayotgan bo'lamiz. Ulamolar aytadilar, mazhabdan chiqib-chiqib yuraversang dindan chiqib ketasan deydi. Ularning misollari ham bor. To'g'ridan-to'g'ri hadisga, oyatga amal qilamiz deyish odamni haqiqatga indirmayotganidan, u nimagadir g'araz tufayli aytayotgan so'zdan boshqa narsa emasga o'xshaveradi-da. Niyatimiz islom dini sof ta'limotini yetkazish, mo'min musulmonlarni hidoyatga chaqirish hamda ularni turli ixtilof va fitnalardan saqlash. Ushbu yangi ko'rsatuvning ilk sonini ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali tomosha qiling. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Aziz muxlislar, ahli ilm ustozlar davrasida bugunning muhim mavzusi deb nomlangan yangi loyiha amalga oshirilmoqda. Ushbu loyihada bugungi kunda dolzarb bo'lib turgan mavzularda suhbatlar tashkil qilamiz. Inshaalloh bu ko'rsatuvimiz har jihatdan mu'min musulmon xalqimiz uchun manfaatli bo'ladi. Keling, nishona sonimizda ishtirok etadigan ulamolarimiz bilan tanishtirib o'tsak. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari Xomidjon Domla Ishmatbekov. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo markazi ulamosi Habibulloh Domla Jo'raboyev hamda Toshkent Islom instituti katta o'qituvchisi Yahyo Domla Razoqovlar bo'lishadi. Assalomu alaykum ustozlar, studiyamizga xush kelibsiz. Bugunning muhim mavzusi deb nomlangan ko'rsatuvimizning nishona sonida loyihamizning mazmun mohiyati, jumladan dinimizni turli noto'g'ri qarash va tahdidlardan himoya qilish hamda jamiyatimizdagi muammolarni muolaja qilishda ulamolarning o'rni haqida suhbatlashsak, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammadin va alihi va sahbihi ajma'in. Ammo ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xomidjon Domla Ishmatbekov, O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari. Xomidjon Domla Ishmatbekov 1970-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. 1991-97 yillarda Toshkent Islom instituti va Madina Islom universitetida tahsil olgan. Islomshunos, imom xatib va tarixchi kabi mutaxassisliklarga ega. Qur'oni Karimni to'liq yod olgan. Ish faoliyatini 1996-99 yillarda Toshkent Xalqaro Islom Tadqiqotlari Markazi ilmiy xodimi vazifasida boshlab, O'zbekiston musulmonlari idorasi masjidlar va fatvo bo'limi mudiri lavozimida davom ettirdi. Samarali mehnat faoliyati inobatga olinib, 2020 yilda O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlandi. Albatta, bugungi boshlanayotgan yangi turkum ko'rsatuv, bugunning muhim mavzusi deb nom berilishi ham haqiqatan ham juda o'rinli. Keyingi paytlarda o'zi muhim mavzular juda ham ko'p. Mana ijtimoiy tarmoqqa qarasangiz, butun jamiyat hozir unda ishtirok etyapti. Ijtimoiy tarmoqdan olim ham, johil ham, boshqa katta ham, kichik ham hamma fikr bildirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Buni orasida ma'quli ham bor, noma'quli ham bor, joizi, nojoizi bor. Lekin har kim o'zicha bir masalani, bir muammoni ko'tarib chiqyapti. Xo'p, u jamiyatdagi ijtimoiy masala bo'lsin, xo'p, diniy masala bo'lsin, xo'p, siyosiy masala bo'lsin. Endi buni kuzatib turganlar qatorida mana biz ham shuni ko'ramizki, demak, jamiyatimizda bir qancha masalalar, muammolar, mavzular yig'ilib qolgan. Buni har bir mavzuni o'sha sohani egalari yoritib, oydinlik kiritib berish kerak. Demak, xalq nimani istayapti, nima joyda oqsayapti, qanday muammolarga duch kelyapti, bu qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar. Demak, shu mavzularni yoritib berish kerak bo'lgan mutaxassislar bugun maydonga chiqish kerak. Jumladan, mana bu diniy masala ham ko'p yillardan beri mana xalqimizga bu juda katta imkoniyatlar yaratilishligi, birinchi navbatda dinga, ibodatga, mo'min musulmonlarni mana shu e'tiqod erkinliklari, vijdon erkinliklarini ta'minlashga hukumatimiz tomonidan ko'plab imkoniyatlar yaratib berilishligi natijasida
xalqimizni birinchi navbatda shu dinga bo'lgan qiziqishi, muhabbati, uni o'rganishga bo'lgan ishtiyoqi, harakati natijasida masalalar ham ko'tarilyapti. Mavzular ko'tarilyapti. Biz buni mutaxassis sifatida mana ahli ilmlar bilan demak shu jamiyatimizda qanaqa din mavzusida illatlar bor, har xil bid'at xurofotlar bor, ayniqsa hozirgi kunda juda ham bir g'arazli maqsadda dindan foydalanayotganlar ham bu maydonga kirib kelyapti. Buni to'sish iloji yo'q. Xalqimizga hamma o'zini topganini go'yoki beryapti. Mana shularni saragini sarakka, puchagini puchakka ajratish ulamolarning vazifasi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan hadislar kelgan bu borada. Agar bir bid'at zohir bo'ladigan bo'lsa, demak, ulamolar o'zlarini ilmlarini zohir qilishlari kerak. Masalan, hamma ham ilm o'qigan olim kerak o'rinda gapiradi, kerak bo'lmaganda gapirmaydi. Savol berilsa javob beradi, savol bermasa o'z-o'zidan bir narsani gapirmaydi. Lekin shunday bir davrlar bo'ladiki, bid'at xurofatlar avjiga chiqib ketadi. Johillar ustun keladi. Dinni tushunmaydiganlar har xil narsalarni gapirib, xalq ko'proq o'sha tomonga yondashib qolgan paytida ahli ilmlar maydonga chiqadi-da, bu narsani demak isloh qiladi. Bid'atga qarshi kurashadi. Bid'atni bartaraf qilib, xalqni ongidan, hayotidan chetga surib, haqiqiy sof islomni maydonga olib kelishga asosan ahli ilmlar mas'ul bo'ladi. Mana hadislarda ham keladiki, har 100 yilda Alloh taolo dinni yangilaydigan ulamolarni o'zi chiqarib turadi deydi. Demak, bir davrlar o'tar ekanki, bir asr davri, endi 100 yil deganda biz aynan 99 emas, 100 emas, 100 demaymiz. Mana shu bir davrlar keladiki, sekin-sekin o'sha bir narsa mana idish ham borib-borib foydalanavergandan keyin u har xil narsalar aralashib rangi ketadi, asrini yo'qotadi. To'g'rimi? Unga boshqa narsalar qo'shilib qoladi. Bunga har xil omillar ta'sir qiladi. Din ham xuddi shunaqa. Din ham demak hammanikida. Bu din faqat olimniki, ulamoniki, johilniki, omilniki emas degan gap yo'qda. Dinni Alloh taolo hamma insoniyat uchun tushirdi. Misol uchun bir soha bo'lsa-ki, u soha kishilarniki bo'lsa, boshqalar aralashmasa. Lekin din mana shu dinga e'tiqod qiladigan hammaniki. Lekin inson o'zidan kelib chiqib turib, ba'zi bir holatlarda ana o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallam davrlarida ham dinga o'zlaricha bir qarash bilan o'zlaricha bir yengillik kiritishga, o'zlariga qandaydir bir ibodatlarni demak o'zlari uchun bir majburiyat qilib olishga harakat qilganlar ham bo'lgan. O'sha davrni o'zlar rasulullohning g'azablari kelib, hali men tirik bo'la turib sizlar Qur'onni o'yin qilyapsizlarmi degan gaplari ham bordi. Ayul abu bi kitabillahi va ana bayna azhurikum. Hali men tirikman. Ilgarigi payg'ambarlarda payg'ambarlar vafot etgandan keyin boshlangan bunaqa kitoblarni buzish, dinni buzish, boshqa qilish. Shularni mana kitoblarim Qur'onda bayon qilingan payg'ambar alayhisalom sizlardan oldingi o'tgan ummatlarda bunday bo'lgan, bunday bo'lgan deb aytib tursalar ham ba'zi bir kishilar chiqib o'sha shariatda Qur'onda ochiq-oydin bayon qilib qo'ygan, payg'ambar alayhisalom aytib qo'ygan narsalarga xilof ravishda bir ishlarni qilishlikka o'zlarida bir rag'bat paydo qilib, shuni kerak bo'lsa oshkor qilib, balki shu bilan o'zlarini bir faxrlanib ibodatgo'y, taqvodor qilib ko'rsatishga harakat qilish holatlari bo'lganda shu gapni aytganlar. Hali men vafot etmay turib, tirik bo'la turib Qur'onni o'yin qilyapsizlar. Qur'ondagi gaplarni sizlar boshqa tomonga buryapsizlarmi deb g'azab bilan aytgan gaplari ham bor. Demak, payg'ambar alayhisolamdan keyin tabiiy endi u dinni ham dunyo bo'yicha tarqalishligi, faqat arablarga emas, ajamlarga ham borib yetishligi, Qur'onni tilovat qilishlikda mana hatto uni ma'nosini tushunmaydigan odamlar ham borib o'qiyapti. Hatto o'sha Qur'onni o'qilishligida ham keyinchalik ixtilof chiqqan joylari bor. Mana shularni vaqti bilan isloh qilib, to'g'rilab turadigan ulamolarni Alloh taolo chiqarib turadi deganlar payg'ambar alayhisalom. Bu ko'rsatuv inshaalloh juda vaqtida demak tashkil qilindi. Inshaalloh bu yerda ahli ilmlar biz yana aytamizki, bu yerda o'sha diniy mavzular muhokamasi bo'ladi. Inshaalloh. Bugungi kundagi o'sha dinimizga qay darajada biz amal qilyapmiz, qay darajada to'g'ri amal qilyapmiz, qay darajada qaysi yo'nalishda demak shunaqa bid'at, xurofatlar kirib qoldi, bularni isloh qilish kerak to'g'risidagi mavzular yoritilishligi uchun bir yaxshi demak nima deymiz, hali mana shunday bir ochiq muloqot
maydoni bo'pti. Alloh taolo bu ishlarga o'zi xayr barakot bersin. Bu yerda mana bugungi mavzu yoritiladigan, keyingi mavzularda ishtirok etadigan ulamolarga ham Alloh taolo o'zi ilhom bersin va bu xalqimizga bir yaxshi doimiy xizmat qiladigan bir ko'rsatuv bo'lib qolishligini Alloh taolodan so'raymiz. Tashakkur ustoz. Darhaqiqat ustozlar albatta mana bu dini, xosatan dini sohadagi, dini jamiyat ichidagi dini masalalarda ulamolarni, mana shu ishni ahllari bo'lgan insonlarni ishtiroki albatta muhim hisoblanadi. Agar ish ularga topshirilsa, eng yaxshi ish shu. Habibulloh Domla Jo'raboyev, O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo markazi ilmiy xodimi. Habibulloh Domla Jo'raboyev 1980-yilda Farg'ona viloyatida tug'ilgan. U Said Muhyiddin Mahdum madrasasi va Toshkent Islom institutida tahsil olgan. Islomshunos, manbashunos, imom xatib, arab tili mudarrisi mutaxassisliklariga ega. Mehnat faoliyatini Said Muhyiddin Mahdum madrasasida mudarris sifatida boshlab, Samarqand hadis oliy maktabida katta o'qituvchi, yurtimiz masjidlarida imom xatib vazifalarida faoliyat yuritgan. Habibulloh Domla ayni paytda O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo markazida bosh mutaxassis va Toshkent Islom institutida katta o'qituvchi lavozimida faoliyat yuritib kelmoqda. Chunki hadis shariflarda keladi, qachon ishni o'z ahlidan boshqasiga topshirilsa, qiyomatni kutavergin deyiladi. Demak, bundan bilinadiki, qiyomatni kutavergin degani qiyomat yaxshi odamlar ustiga qiyomat kelmaydi. Boshqa hadis shariflarini ishorasi bo'yicha modomiki yaxshi inson bor ekan, qiyomat bo'lmaydi. Qiyomat insonlarning yomonlarini ustiga keladi deganlar. Demak, yomonlik bu. Ya'ni odam o'z har narsani o'z ahli bor va o'z ahli o'sha bilan shug'ullanishi kerak. Masalan, sahoba ikromlari davrida ham mana xavorij degan birinchi toifa chiqdi. Xavorij toifasi chiqqanda Hazrat Ali va Muaviya radhiyallohu anhumolarning o'rtasidagi o'sha jarayonlardan kelib chiqib bir narsaga kelishdi ular. Kelishgan joylarida ular bir toifa odamlar chiqdi-da, o'zining fikri mana bu o'zining xayollariga turli buzuq bir tushunchaga kelishdi-da, ular ikkovi ham adashgan. Ikkalasi ham adashdi. Qur'ondan hukm olmadi. Oddiy ikkita odamni hakam qilib qo'yishdi. Ikkovi ham kofir bo'ldi deb ajrab chiqib ketishdi. Shunda Hazrat Ali radhiyallohu anhu kimga murojaat qildi? Ibn Abbos radhiyallohu anhumoga, o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning duolarini olgan zot, tarjamonul Qur'on, ummat ichida Qur'onni tarjimoni deb nom olgan buyuk mufassir Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu ularni ichiga yubordilar. Borib bir necha masalalar, bir necha savollar bilan ularni shubhalarini yechib berdilar. Insofi bor, fikri, masalan, xolis insonlar qanchasi o'zining fikridan qaytdi. Qolgan tarixiy bu islom tarixini kuzatadigan bo'lsak ham har xil toifalarni chiqishli bor bo'lgan, mana ustoz aytganlaridek. Shularda imomlar chiqib, ularni yo'lga solib turgan, shuning bilan davom etib kelyapti-da bu dinni sofligi. Masalan, Imom Maturidiyni ko'ramizmi, Imom Ash'ari rahmatullohi alayhi. Bularni hammasini ko'radigan bo'lsak, o'sha davrdagi muhim bir pallalarda xalqni e'tiqodini sog'lomligini muhofaza qilib saqlab qolish uchun chiqqan insonlar. Hamma kitoblarini ko'rsangiz ham o'sha vaqtda masalan falon buzuq toifaga raddiya, falon fikrni tuzatish degan masalalar bilan kelib chiqqanlar. Undan keyingi ulamolarimiz ham mana shunday vazifani bajarib kelmoqdalar. Inshaalloh albatta bu yerda bu loyihani tashkil etilishligi albatta manfaatli, foydadan xoli emas. Alloh taolodan so'rab qolamizki, xalqimizni diniy hayoti uchun bir manfaatli bo'ladi. Xalqimizni ibodati, ittifoqchiligi, ahalligi uchun bir xizmat qiladi degan inshaalloh bir umidlarimiz bor. Bismillahir Rohmanir Rohim. Yahyo Domla Razzoqov, Toshkent Islom instituti aqoid va fiqhiy fanlar kafedrasi katta o'qituvchisi. Yahyo Domla Razzoqov 1976-yilda Andijon viloyatida tug'ilgan. 1998-yilda Toshkent Moliya institutini, 2007-yilda esa Toshkent Islom institutini tamomlagan. Islomshunos, imom xatib, iqtisodchi va arab tili mudarrisi kabi mutaxassisliklarga ega. 17 yildan beri Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutida mehnat faoliyatini davom ettirib keladi. Yahyo Domla ommaviy axborot vositalaridagi chiqishlar va diniy adabiyotlarni nashr etishda ham ilg'or, jumladan Katta fiqh ensiklopediyasi, Imom Abu Hamid G'azzoliyning Ihyo ulumiddin singari bir nechta ilmiy va islom olamidagi mo'tabar kitoblarni nashr etishda munosib ishtirok etgan. Ustozlarimiz haqiqatda juda ham muhim jihatlarni aytib o'tdi loyiha haqida.
domlani aytganlarga bir qo'shimcha qilish sifatida aytaman. Haqiqatda din biror bir soha odamini bir sohasi yoki shug'ullanadigan nimasi emas. Balki bu din oxirat ishi bo'lgani uchun bunga har bir inson bevosita murojaat qilishga majbur bo'ladi. Masalan, bir inson uyiga bino qurmoqchi bo'lsa, o'ziga ishonchli bo'lgan bir quruvchiga prorabga topshiradi, shu bilan ko'ngil xotirjam bo'ladi, unga ishtirok etmaydi. Yoki ta'limga farzandini o'qitmoqchi bo'lsa, yaxshi maktabga beradi, bo'ldi. Lekin din o'zi ham amal qilishga majbur bo'ladigan bir soha. U o'zi amal qilayotgan narsani qay darajada Alloh iroda qilgan, Rasulullohning sunnatiga muvofiqligini bilishga muhtoj bo'ladi. Chunki bu oxiratga iymon keltirgan odamni haligi hayotida o'ta muhim jihat hisoblanadi-da, ya'ni e'tiqodga aloqador bo'lgan. Shuning uchun ham o'zi aynan hozirgi kunda shu o'rtadagi janjallar, har xil odamlar o'rtasidagi nizolar chiqishiga sabab, ya'ni hamma aralashadi bunga. Bevosita aralashadi, chunki bir ma'noda o'zini e'tiqodini himoya qilyapman deb o'ylab aralashadi-da. Shuning uchun bu juda ham hassos soha, menimcha bunaqa loyihalarni ko'paytirish kerak bu sohada. Tashakkur domla. Muhtaram ustozlar, ijozatingiz bilan ko'rsatuvimizning ilk sonini mazhablar mavzusiga bag'ishlasak, mazhab o'zi nima? Mu'min musulmon uchun mazhabning o'rni qanday? Bugungi suhbatimiz mazhab haqida ketar ekan, haqiqatan ham keyingi paytlarda bu mazhab masalasi go'yoki bir eng muhim ixtilofli mavzular qatoriga chiqib qoldi. Mazhab o'zi bormi, yo'qmi? Unga amal qilish shartmi, shart emasmi? Hattoki buni bid'at, xurofot degan gaplar ham chiqib, demak, tarqadi. Odamlarning orasida demak shu masalada savollar tug'ilayotganligi tabiiy va bugungi aytganimizdek kunni muhim masalasiga aylandi. Endi mazhab haqida gapiradigan bo'lsak, o'zi azli mazhab degan so'z payg'ambar alayhisalomni tillaridan chiqmagan, aytmaganlar, lekin payg'ambar alayhisalom davrlarida o'zi bo'lgan. Mazhab deganda biz keyinchalik buni istiloh qilib oldik-da, biz emas endi shu tobiinlar, tabi'a tobiinlar, mazhab boshlari demak davrlaridan boshlab ularga ergashgan, shu yo'lni tutganlar keyin buni mazhab deb mazhabga keyin nom berib, o'shani asoschisini shuni nomiga, masalan, Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhi mazhablari bo'lsa, Hanafi mazhab deb shunga bir nomlanib qo'yildi-da, shunga atama bo'lib qoldi. Lekin payg'ambar alayhissalom o'zlarining davrlarida o'zlari aytgan hadislari, sahobalarga bergan bir topshiriqlari yoki Qur'oni Karimdagi o'sha oyat, Alloh taolo buyurgan amr farmonlarini sahobalar o'zlarini ilmiy saviyalari, tushunchalari, balki o'zlarini yashash sharoitlariga qarab turib shu masalalarda fikr bildirganlar. Hattoki tortishib qolishardi. Bir-birlariga munozaralar paydo bo'ladi va oxir oqibat payg'ambar alayhissalomga borib, mana bu masalada bu sahobiy bunday deyapti, bu kishi men bunday deyapman deganda har ikkalalarini ham gaplarini tasdiqlaganliklar holatlar ko'p bo'lgan. Ya'ni o'sha oyatni yoki hadisni tushunishda xilma-xillik bu sahobiyni tushunchasi bu. Bu sahobiy bunday talqin qildi. Lekin Rasulullohga o'sha asosiy shu gapni aytgan egasi payg'ambar alayhissalomga kelib so'rashganda o'zlari tasdiqlaganlar. Saniki ham to'g'ri, saniki ham to'g'ri degan. Yoki bo'lmasam payg'ambar alayhissalotu vasallamni o'zlariga kelib murojaat qilib, bir masalada savol so'rashganda, bir mavzuni bir nechta odam kelib so'ragan, bir-biridan bexabar holatda. Bir gal unisi kelgan shu mavzuni so'ragan, savolni. Keyin ancha vaqtdan keyin boshqasi boshqa joyda shu savolni so'ragan. Bitta savolga payg'ambar alayhissalom bu odamga qarab bunday javob berganlar, boshqasiga yana boshqacha javob berganlar. Ya'ni bir savolga bir necha xil tarzda javob berganlar. Chunki o'sha odamga mana shu javob ma'qul. Uni yoshiga yoki kuch qudratiga yoki ilmiy salohiyatiga, zaiflik, quvvatlik holatiga qarab turib. Bunga esa boshqacha. Masalan, o'sha hattoki boy, badavlat, iqtisodiy holati yaxshi bo'lganga boshqacha, kambag'al bo'lganga boshqacha. Ya'ni shu mazhab deganda mana shunaqa Qur'oni Karimni, payg'ambar alayhisolatu vasallamni hadislariga qanday amal qilishlikni ko'rsatib beradigan yo'lni mazhab deyiladi. Mazhab o'zi arab tilida yo'l degani.
yuradigan yo'l degan. Biz qaysi yo'ldan yuramiz desak, agar oldimizga Qur'on hadis qo'yib qo'ysa, biz endi hozir Rasulullohdan keyin 15 asr keyin yashayotgan odamlar, agar biz o'sha davrdagi mazhab boshlarini nima deganiga quloqsimizdek o'zimizcha bir narsani hal qila olmaymiz. To'g'ri. Bu bizning oramizdagi vaqt ham, zamon ham juda katta tafovuti bor. Chunki bizning yashash sharoitimiz, turmush tarzimiz, hattoki u dinni tushunishimiz, ilmiy saviyamiz juda ham orqada. Juda ham orqada. Shundan demak o'sha boyi gapimiz mavzuni boshlaganda Alloh taolo o'zi demak o'sha ulamolarni chiqarib qo'yadi deganda ana shu payg'ambar alayhisolatu vasallamdan keyinoq mana shu mavzularda mana domlamiz aytganlardek bir-birini kofirga chiqarish boshlandi. Bir-biriga qarshi qurol ko'tarish boshlandi. Musulmonlar bir-birini qon to'k nima desangiz bitta mavzuda talash bo'lganda. Shunday. Bitta mavzuda kelisha olmasdan tafriqaga bo'linib oxir oqibat bu musulmonlarning o'rtasidagi katta bir ziddiyatlarga ham olib borishga sabab bo'lgan. Mana shularni oldini olish uchun demak har joyda o'sha musulmonlar endi payg'ambar alayhisalomdan keyin sahobalar choriyonlarni davrida juda katta maydonda demak hududda tarqagandan keyin aytganimizdek unda arablar ham bor, ajamlar ham bor. Demak bularga endi o'sha payg'ambar alayhisalomdan qolgan hadislarni to'g'ri tushuntirib berish kerak. Yoki Qur'on oyatlarini, hukmlarini ularga mos holatda tushuntirib berish kerak. Mana shularda endi g'ayrat qilgan ulamolarni Alloh chiqarib bergan. Bu imomi azam o'zlaridan imomi azam bo'lib qolmaganlar. Oddiy kishilar deb. Alloh taolo chiqarib qo'ygan. Imom Malikni Alloh taolo chiqarib qo'ydi. Imom Shofiy, imom Ahmad ibn Hanballar, bular o'z-o'zidan bir da'vo qilib, men peshvoman deb turib, o'ziga bir madrasa tashkil qilib, o'ziga bir safdoshlarini sun'iy ravishda tashkil qilgan joyi bo'lmagan. Ularni Alloh taolo shunaqa avvalo iqtidor bilan yaratgan. Alloh taolo ularni shunga layoqatli qilib tanlagan. Xuddi mana payg'ambar alayhisolatu vasallamni insonlarning ichidan payg'ambar qilib Alloh tanladi. Payg'ambarlarning ichidan eng sayyidi qilib oxir zamon payg'ambar qilib tanladi. Bunga biz iymon keltirganmiz. To'g'rimi? Xuddi shuningdek payg'ambar alayhisolam bilan birga yashab iymon keltirgan sahobalarni ham biz insonlarning orasidan saylab olgan Alloh taolo. Hatto Qur'onda o'shalarni Alloh rozi bo'lib ketganligini bayon qilgan payg'ambar alayhisolatu vasallam shuning uchun mani sahobalarim haqida mana shunday bir noo'rin gapni gapirmanglar deganlar. Chunki ularga sizlar har qancha harakat qilsangiz ham yetolmaysiz deganlar. Chunki Alloh ularni har bittasini saylab olgan, ularni bitta ortiq emas, bitta kam emas. Ana shunga qarab shuning uchun ham aytganlar eng yaxshi asr mani zamonim deganlarda. Ana undan keyin sekin-sekin zamonlar orqaga qarab ketib boradimi? Ana o'sha davrda Alloh taolo hali sahobalarni davri tugab bo'lmasdan oldin mana shunday bir zabardast kelajak avlodga o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallamning sof yo'llarini haligi hadisda aytganlardek menga va mening sahobalarimni yo'liga ergashganlargina najot topadi degan o'sha sahobalarni ham yo'lni yo'l deyaptilar. Ana o'sha sahobalar hali tugab bitmasdan oldin ulardan qolayotgan shu dinni meros qilib oladigan ulamolarni Alloh taolo uzluksiz o'sha davrga chiqarib qo'ydi. Deb qaraydigan bo'lsak, tarixan qaraydigan bo'lsak, hammalari demak bir asrni ichida dunyoga kelib yashab ijod qilib o'tishyapti-da to'rtta mazhab. Hattoki ular ham bir-biri bilan ko'rishib, bir-biri bilan bahslashib, bir-biri bilan munozara qilib, bir-biridan o'rganib chiqishyapti. Bo'ldi, tamom, shundan keyin to'xtadi. Aslida u davrda ularga yetarlik darajada balki ulardan-da ustun bo'lgan ulamolar bo'lgan, chunki ularning ustozlari ham bo'lgan. Lekin Alloh mana shularga nasib qilgan. Shunday. Ana shularni yo'lini biz keyinchalik mazhab, o'sha o'zlariga nisbat berib, Abu Hanifanikini Hanafiy mazhabi, Imom Malikinikini Malikiy mazhabi, Imom Shofiyini Shofiyiy mazhabi, Ahmad ibn Hanbalni Hanbali mazhabi deb ularning nomiga nisbat berilgan. Mana shuni biz mazhab deganda shuni tushunishimiz kerak. Bu mazhab keyingi odamlar to'qib chiqargan bir payg'ambar alayhisolam davrida bo'lmagan narsa emas. Faqat bo'lgan, ularda shu mazhab deb nomlanmagan. Hatto bir hadislari bor bunga ishora. Bu hadisni ba'zilar zaif deydi, lekin ma'nan nuqtai nazardan to'g'ri keladiki, ashabi kan nujum bi ayhim iqtidaytum ihtidaytum. Mana sahobalarim xuddi yo'lchi yulduzdek. Siz qaysi birini yo'lni tutsangiz
albatta hidoyat topasiz deganlar. Qarang, har bitta sahobalarga payg'ambar alayhissalom ishonch bildiryaptilar. Mana shu eng to'g'ri yo'lda yurgan. Balki u bitta narsani bilar. Shunaqa sahobalar bo'lgan, bitta ikkita narsani bilgan. Hatto umrlarining oxirida 5-10 kun sahobalik qilish baxtiga muyassar bo'lgan sahobalar bo'lgan. O'shalar ham oxirgi kunlardagi narsalarni eshitib qolgan, yo ko'rib qolganda keyingi avlodga yetkazgan. O'sha ham shu baxtga muyassar bo'lib qolgan. Lekin endi keyingi ulamolar, ayniqsa o'sha mazhab boshlari mazhab tuzishlikda bular o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallamni 23 yillik payg'ambarlik davrlarini bular hisobga olishgan. Qaysi sahobalar payg'ambarimizga eng yaqin bo'lgan? Kunda ham, tunda ham birga bo'lgan, birga nafas olgan, qiyinchilik kunlarida ham, farog'at kunlarida ham, ibodatlarida ham, boshqalarida ham yonma-yon yelkadosh bo'lgan, hatto janglarda ishtirokchi bo'lgan sahobalarni mavqeisi haliga aytganimizdek, eng oxirgi kunda shu baxtga muyassar bo'lib qolganlardan bir xilmasda. Ularni ko'rgan, kechirgani ko'p. Mana sahoba Abdulloh ibn Mas'ud adashmasam aytadilarki, vallohi dedilar, qasam ichib aytadilar, men payg'ambar alayhisolatu vasallamga nozil bo'lgan mana shu Qur'on oyatlarini qaysinisi, qachon, qaysi joyda, nima sababdan nozil bo'lganini bilaman deganlar. Qarang, shu darajada ular har bir oyatni nima sababdan, qayerda, kim uchun, kim haqida, nima haqida ekanligini bilgan darajadagi ulamo bilan eng oxirgi davrda bitta namozlarni ko'rib qolgan bilan tenglashtirishmaganda. Imom Azamni o'zlarini haligi mazhab tuzishda usullar bor, hamma mazhab sohiblarini ham shunda aytadilar-da. Menga deydilar, birinchi navbatda o'sha sahobiy bo'ladimi, keyingi tobiin bo'ladimi, uni faqihligi menga birinchi navbatda muhim. Uni ko'p hadis rivoyat qilgan bo'lishi mumkin, lekin o'sha hadisni haliga aytgandek mag'ziga yetib borgan, maqsad nima ekanligini bayon qilgan bo'lsa, menga o'shanisi muhimroq deganlar. Mazhab tuzishda. Haligi boshqa mana Imom Shofiy ko'proq hadislarni sahih bo'lganligi, o'sha haqiqatan ham payg'ambarga yetib borganligini inobatga oladigan bo'lsa, unaqa hadislardan Imom Azam xabardor bo'lganlar. Lekin roviylarga qarab chiqqanda, bu roviylar hammasi ishonchli bo'lishi mumkin, lekin boyiga aytganimizdek, bulardan ko'ra olimroq sahobalar rivoyat qilganini olganlar. Chunki payg'ambar alayhissalomning yana bitta hadislari borki, rubba muballagin aw'a min sami'in deganlar. Ehtimol deganlar, meni hadisimni eshitgan, bevosita quloq bilan eshitgan odamdan ko'ra bu eshitgan sahobiy yetkazgan keyingi kishi hadisni kengroq, to'g'roq anglashi mumkin deganlar. Mashalloh. Haligi sahobiyni o'zi aytayapti, Rasululloh shunday dedilar, deyapti. Lekin keyingi undan eshitgan kishiga Alloh taolo fahm beryapti-da. Hadisni tushunib, bu hadisda u odam tushungandan-da teranroq, kengroq ma'nolarni chiqaryapti. Ya'ni bu haligi eshitgan odamga nisbatan bir tanqid yoki uni darajasini tushirish emas, bu Allohning bu bergan in'omi. Ilm ham Allohning bir nurida. Shunday. Kimga xohlasa shunga beradi. Demak, aytmoqchimizki, o'sha mazhab boshilarini ham xuddi payg'ambarni, payg'ambarlarning orasidan, umman insonlarning orasidan tanlab olgandek, payg'ambar alayhisolamga sahobi bo'lgan sahobalarni insonlarning orasidan saylab olgandek, Alloh taolo shu 4 mazhab ulamosini, mujtahid olimlarni, mazhab ekalarini ham saylab qolgan. Bunga mana 15 asr ulardan keyin 13 asr o'tgan bo'lsa, eng oxirgilaridan keyin butun ummat ittifoq qilgan. Hech bir ummat inkor qilmagan. Mazhab desa mana shu 4 ta mazhabni haligacha tan olamiz, qiyomatgacha qoladi. Demak, ummat ijmo qilgan, ittifoq qilgan bu mazhab, demak, o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallam joriy qilgan dinlarini ajralmas bir qismi. Biz bu keyin to'qib chiqarilgan, bu kerak emas, chetga olib tashlab, mana Qur'on hadis turibdi deydigan da'vogarchilarga bizni aytmoqchi bo'lgan javobimiz mana shu. Mazhab bu din. Mana shu Qur'on hadisga amal qilish yo'lini ko'rsatib bergan Alloh taolo inna inoyati bilan ulamolar. Shuni nomini biz keyin mazhab deb atab olganmiz va mana shu bizni urfimizga kirgan. Tashakkur ustoz, juda mazhab to'g'risida batafsil ma'lumotlar berdingiz. Sizlarda ham qo'shimcha bo'lsa bemalol. Men o'zimni mazhab to'g'risidagi bir tushunchalarni aytishdan oldin bir so'zlariga yana ham bir misol aytmoqchimanki, yana ham tushunarli bo'lishi uchun o'sha aytayaptilar, rubba muballagin aw amin samiin, ya'ni eshitgandan ko'ra uni o'sha eshitib birovga yetkazsa o'sha odam
yaxshiroq tushunishi mumkin degan narsani aynan Imom Abu Hanifa rahmatullohi Imom Azamni misolida ustozlari muhaddis Amash degan zot o'tganlar, shularning misolida kelgan, shu esimga tushib ketdi hozir. Amash bilan bir joyda o'tirganlarida Imom Abu Hanifa bir necha masalalarni aytib o'tdilar. Shunda u kishi aytdiki, Amash juda katta muhaddislardan, aytdilarki, bu gaplarni qayerdan oldingiz dedi. Shunda Imom Abu Hanifa aytdilarki, siz rivoyat qilgan hadisdan dedi. U kishi, men bu rivoyat qilgan hadisimda shuncha ma'noni anglamagandim. Biz nahnu sayadila va antumul atibba deganlar. Biz aptekachi dori furush ekanmiz. Sizlar tabib ekansizlar deganlar. Ya'ni aptekada dori sotayotgan odam aptekada dorini biladi, dorini pulini biladi, odamlarga kelsa, misol, puliga dorini berib yuboradi. Lekin u kimga nima foyda qiladi? Uni qanaqa xususiyati bor, qachon ichish kerak, necha mahal ichish kerak, nima qilish kerak? Bu narsani kim hal qiladi? Tabib mutaxassis hal qiladi. Xuddi shunday misol bilan Amash mana shu joyda Imom Abu Hanifaga, fuqaholarga shunday baho berganlar, o'zlari muhaddis bo'lsalarda. Albatta buni o'sha misol sifatida haligi yuqorida nomlanish so'zlari yana ham odamlarimizga bir ravshan bo'lish uchun aytib o'tdik. Mazhabni yana bir narsa borki, bu zarurat desak ham bo'ladi. Inson har sohada, har holatda oldingi odamga, o'zidan kattaroq, o'zidan masalan yosh bola ham oilasida taqlid qilib o'sadi. Oilada nima ko'rsa o'shani qiladi katta bo'lganda. Hamma sohada ham xuddi shunaqa. Masalan, usta duradgor ham hech qachon bir duradgorni ko'rsangiz, ustaga shogird tushib keyin duradgor bo'lgan bo'ladi. Hech kim uydan usta bo'lib duradgor bo'lib chiqmaydi. Temirchini olasizmi, boshqa ilmlarni olasizmi, sarf, nahv, matematika, fizika hammasida ham oldingilardan oladi. O'zidan oldingi kimgadir ergashib oladi. Tabobat deymizmi, boshqa hamma sohada bu. Demak, odamni tabiatida o'zidan oldingi insonlarga, o'zidan peshqadam, o'zidan katta yoki o'zidan ko'ra shu sohani bilgan odamga ergashib shundan bir narsa olishlik insonni tabiatiga moslashgan. Din ishlari, din ilmlari ham xuddi shunaqa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keyin sahoba ikromlardan keyin tobiinlar o'zlaridan oldingilarga ergashib, ulardan olgan narsasiga amal qilib kelganlar. Din sohasi shunday. Endi bu yerda bir narsa borki, insonlarni ikkiga bo'ladi ulamolar. Ya'ni bu sohada ikkiga bo'ladi. O'sha mujtahid deydi, muqallid deydi. Ya'ni Qur'oni Karimni, hadis sharifni tushunadigan, undan o'sha ma'nolarni anglaydigan, hukm oladigan, hukm chiqara oladigan insonlar bor va u darajaga yetmagan insonlar bor. Yetmaydigan insonlar bor. Har zamonda ham mana bu olimlarga shu Qur'on va hadisni olimi bo'lgan, mujtahid bo'lgan, shundan hukm oladigan olish darajasidagi insonlarga qolganlar murojaat qilib ergashib kelgan. Bu sahoba ikromlar davrlarida ham bo'lgan, undan keyingi davrlarda ham bo'lgan shunday bo'lib va yuqorida aytilganidek, o'sha tabi'a tobiinlar, tobiinlar davriga kelib, undan keyingi davrlarga kelib juda ko'p mujtahidlar bo'lgan insonlar savollarini, murojaatlarini aytganlar, javoblarini olganlar. Lekin aytganimizdek, to'rt mazhab saqlanib qolgan. Bu domlamiz aytganlardek, Alloh taoloning inoyati, Allohning bir o'sha imomlarga bo'lgan, haqiqatda ularni turli xil sabablar bor bunga, masalan ularni taqvosi, diyonati, Alloh tabarak va taologa bo'lgan yaqinligi, mana bu ma'nolar bilan mana shu narsa saqlanib qolgan. Bu yerda yana bir narsa borki, yuqorida aytdik, sahobalar davrida ham, undan keyin ham olimlar ko'p bo'lgan, olimlarga murojaat qilinaverganda o'sha olimlarning javobini avomin nos bilmagan odam shunga amal qilib ketgan. Bu va ma'lum bir odamlar chegaralab qo'yilmagan. Ma'lum odamlar, falon sahoba buni taqlidi mutlaq deb ataladi. Mutlaq ergash, kimga bo'lsa borasiz, savolingizni berasiz, javobini olasiz. Lekin ma'lum bir holatlar bo'lgan, mana shu insondan boshqa odam savollarga javob bermasin deb. Masalan, Kufada Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu savol so'rasa, Kufada Abdulloh ibn Mas'ud turib, mendan savol so'ramanglar deganlar. Shunaqa olim zot turganda mendan savol so'ra, hamma savolni shunga beringlar deganlar.
Bir kişinin üçləb ergəşi bu, yəni təqlidi şəxsi deyilədi. Təqlidi mutlaq bəgən, təqlidi şəxsi bəgən. Mazhabki ergəşliyini, mazhabki ergəşlik, şu təqlidi şəxsi təqlidini görünüşü. Nəmə üçün təqlidi mutlaq yoxub getdi, təqlidi mutlaq qısa bəməydi mi? Həmə bir alımgi, həmə ergəşi bəməydi mi? Töttədən təşqəri qançı alımlar var deyilədi, yəni olsa. Birinçidən, bu yerdə törtdə mazhab imamları o'zlaridan keyin asarlar qoldirib ilmlarni yetkazganlarda ularni shogirdlari qoldi. Shogirdlar kitoblar yozdi ular bo'yicha va qaysi oyat mansuh, qaysi nosix bo'ldi, qaysi hukm qanday, qaysi bir narsa qachon aytilgani undan keyin mana bu aytilgan oldingisini bekor qilgan va mana bu sabab tufayli mana bu hadis shu joyda aytilgan, shuning uchun mana bu hukmni olamiz degan narsalar to'rtta mazhab imomlarini shogirdlari o'shalarga ergashganlarning ichida qoldi. Qolgan imomlarni, hatto sahobalarni ham so'zlari bunday kitobga bir yo'lga tushirib qo'yilmadi. Shuning uchun to'rtta mazhab shu shaklda qoldi. Mana bu taqlidi shaxsiy, ya'ni shaxsiy taqlid faqat Imom Abu Hanifa, Imom Malik, Imom Shofiy, Imom Ahmadga ergashlik o'z-o'zidan davrni ham zarurati bo'ldi, ham holatni ham zarurati bo'ldi. Sababi endi xosatan bugungi kunga oladigan bo'lsak ham, masalan o'sha kitobda kim o'zini ko'rganda bir sahobani yo bir olimni gapini ko'rsa amal qilib ketsa bo'lmaydimi desa bo'lmaydi endi. U sahobalar davrida bo'lardi bu. Nimaga desa, u sahobai kiromlarni taqvosi, diyonati, pokligi, niyati, ixlosi juda baland bo'lgan. Haqiqiy to'g'ri narsani so'ragan ular. Menga eng osonini aytsaydi, yengilini aytsaydi, hozir yengilroqini topsamidi degan narsa bo'lmagan. Shuni e'tibordan ulamolar hammadan kimdan bo'lsa so'rab ketaversin degan narsani to'xtatishgan endi. Shu bitta imomdan so'raysan deganlar va to'rtta mazhab qolgan. Mana shu o'rinda bir narsani aytib o'tish kerak bo'ladi. Mana muftiy hazratlari boshchiligida fatvo markazimizda aynan shu masala bo'yicha, mana shunaqa turli xil masalalar bo'yicha fiqh va aqidaga oid ixtilofli masalalar yechimi degan kitob ta'lif etildi. Mana shu kitobda ham mavzuyimizga oid ba'zi narsalar bor ekan, men bir ko'rgandim. Xo'p, to'rt mazhab haqida va unga ergash to'g'risida aytiladiki, Ibn Rajab, Alloma Ibn Rajab Hambali degan bir ulug' olim o'tganlar aytadilarki, to'rt mazhabdan boshqaga ergashganga raddiya degan kitoblari bor. Shunday deganlar. Alloh taolo shariatni saqlash va dinni muhofaza qilish uchun o'z hikmati bilan odamlar ichidan to'rt zabardast imomlarni chiqarib berdi. Ularning ilmi ma'rifatda yuqori martabaga erishganlarini chiqargan fatvo va hukmlari haqiqatga o'ta yaqinligini barcha ulamolar bir ovozdan e'tirof etganlar. Barcha hukmlar o'shalar orqali chiqariladigan bo'ldi deydi ma'lum vaqtga kelib. Bu butun ulamolar, butun ummatning ijmosi bo'ldi endi. Kim 5-chi mazhabni chiqaraman desa, alohida chiqaraman desa, shularni ichidan tanlab chiqaraman desin, bu ijmoga xilof qilgan bo'ladi. Ijmoga xilof qilishlik katta gunoh va u hech ham qabul qilinmaydigan ish. Bu yerda yana Badriddin Zarkashiyning gaplarini keltirilgan. Musulmonlarning e'tirof qilingan to'rt mazhabi haqdir va undan boshqasiga amal qilish joiz emas deyilgan. Yana Alloma Samhudiy degan odamni gaplarini keltiriladiki, bilingki, ushbu to'rt mazhabdan birini ushlashda katta foyda bor. Undan yuz o'girishda esa katta muammo va ixtiloflar bor deb mana shunday so'zlarni keltirganlar va bir mazhabda yurishga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni bir so'zlarini marhamat qilib keltirganlar, shunday ishora bo'ldi deganlar. Agar ixtilofni ko'rsangiz, katta jamoatni lozim tuting deb turib, demak, mazhabga ergashlik bu katta jamoatni tutish, shunga ergash hisoblanadi degan so'zlarni keltirib o'tganlar. Juda ham bir foydali ma'lumotlar taqdim qilingan. Inshaalloh bu kitobimizda ham hozir o'rni kelganda mana shu joydan ham foydalandik. Tashakkur domla. Domla aytganlarida mazhabni paydo bo'lish haqiqatda zarurat ekan haqida qisqa to'xtalmoqchiman. Bizga ma'lum, hamma ittifoq qiladi, e'tirof qiladi, islom shariati payg'ambar alayhisolatu vasallam rasul bo'lib tanlanganlardan keyin shariy ahkomlar bosqichma-bosqich joriy bo'ldi. 23-24 yil davomida bosqichma-bosqich joriy bo'ldi. Ya'ni bir shariy ahkom joriy bo'lgandan keyin ma'lum muddat o'tib u bekor bo'ldi. Yangisi uni o'rnini bosadigan. Yoki shunga o'xshab va hokazo bu oyatlar bilan bo'ldi va hadislar bilan bo'ldi.
Payg'ambar alayhissalotu vassalom vafot etayotgan paytlarida uzotni qo'lida biror bir kitob yo'q ediki, mana bu aytgan gaplarim endi bekor. Mana bularga amal qilasizlar degan bir mundarijaga o'xshab tanlab qo'yilgan narsa yo'q edi. Va umuman sahobiylarning qo'lida hadislar haqida kitob ham yo'q edi. Oyatlarning nosiq mansuh haqida ham biror bir kitob, Rasulullohning ko'rsatmalari yo'q edi. Bu Rasulullohning sahobiylarini zehnida, qalbida o'sha hadislar saqlanib qoldi xolos. O'z-o'zidan zarurat tug'iladi ularni nosiq mansuhga ajratishga. Endi oyatga amal qilamiz, hadisga amal qilamiz, to'g'ridan-to'g'ri desak, unda hammamiz uni nosiq mansuhini ajratishga majbur bo'lar ekanmiz. Chunki hammasiga amal qilib bo'lmas ekan. Demak, o'z-o'zidan uni ajratib beradigan o'zimizdan ko'ra ilmliroq odamga ehtiyojimiz tug'iladi. Ana o'shalar mazhab boshlar. Bitta misolida. Yoki bo'lmasam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonlari o'ta soddalik bir zamon edi. Badaviy hayot. Zamon o'zgarib, juda ham tezlik bilan yangi masalalar, yangi hukmlar, yangi ehtiyojlar paydo bo'ldi. Ijtimoiy hayotda yangi munosabatlar, tijorat bo'ladimi, yoki tirikchilik bo'ladimi? O'z-o'zidan yangi munosabatlar, bunga yangi fatvo berish kerak bo'lardi. Bu oyat hadislari to'g'ridan-to'g'ri yo'q. Endi yana ehtiyoj tug'ilyaptiki, shunga hadisga, oyatga muvofiq qilib nima desak bo'ladi degan savolga javob beradigan odam kerak. Ana o'shalar masxa boshlar. Ilojimiz yo'q, ya'ni Rasulullohning so'zlaridan, sahobiylarning so'zlaridan boshqa bir yangi so'zga ehtiyojimiz borligi bu qat'iy haqiqatda. Mana shu ham bir mazhablarning paydo bo'lishiga asosiy birinchi turtki bo'lgan asos bo'lgan narsa. Shoh Valiyulloh Dehlaviy Muvatto kitobining sharhida to'rt mujtahid imomlarning ilmi butun islom shariatini qamrab olgan deganlar. Mazhab to'g'risida, mazhabni ushlash lozimligi to'g'risida juda batafsil ma'lumotlar berib o'tdinglar. Unda mazhab yo'q deydiganlarning qanday asoslari bor? Shular haqida ham batafsil to'xtalib o'tsangiz. Mazhab yo'q deydiganlar o'zi bunaqa toifalar qadimdan bor o'sha mazhab chiqqan davrdan, o'sha ulamolar hayotlik davrlaridan ularning gapiga qo'shilmaydigan, inkor qiladigan toifalar bor qadimdan. Endi bularning hammasini agar tegini surishtirib keladigan bo'lsangiz, mana hozir davramizda mazhab nima ekanligi, qayerdan kelib chiqdi, bularga kerak bo'lsa mana dalillar, o'sha davrda yashagan ulamolarni guvohligi bergan so'zlari orqali bor ekanligi aytilib kelinyapti. Shularni endi ko'r-ko'roni inkor qilishlikni o'zi, shularni tan olmaslikni o'zi, demak bu aytilgandek bir xolis niyatli insonlarning ishi emas. Birinchi navbatda. Ikkinchidan, mana hozirgi zamonamizda shu savollar chiqyapti. Mazhab tegi yo'q, bid'at, bunga amal qilish shart emas. Hattoki asos deyapsiz, nima asos qiladi deganda Payg'ambar alayhisolatu vasallam men o'zimdan keyin sizlarga ikkita narsani qoldirdim. Allohning kalo kitobini va o'zimning sunnatimni. Mana shuni ushlasanglar adashmaysizlar degan gaplarini asos qilishadi. Bu gapni birinchi navbatda o'sha mazhab boshlarimiz aytgan. Ya'ni bu yerda o'sha xuddi xavorijlar chiqqandek Allohning kalomidan, Qur'onidan oyat olib, inil hukmu illa lillah. Hukmni faqat Alloh taolo chiqaradi deyishlik bilan musulmonni kofirga chiqarib, payg'ambar alayhissalomning choriyorlari yo kuyovlari bo'lgan olim bo'lgan hazratni Alini kofir deyishlikka buni Qur'onni bitta oyatini hujjat qilayotgan odamlar. Mazhabni inkor qilishlik undan osonroq emasmi? Sahobani payg'ambar alayhissalom jannat bashoratini hayotlik vaqtida berib qo'ygan. Qolaversa, ana madinatul ilmi va babuha aliyun. Ilmni shahri men bo'lsam, bunga kiradigan eshik faqat Ali orqali kiriladi deb turgan bo'lsalarda, uni Qur'onni oyatini olib turib, sen Qur'onni hukmi bilan emas, o'zingni kallang bilan hukm qilyapsan, bir odamlarni bunga hakam qilyapsan deb kofirga chiqarishga botindiki o'sha davrda. Mazhabni botil amal qilish kerak emas deyishlik undan yengilroq, aytish osonroq.
Bunga hujjat tayyor turibdi. Payg'ambar alayhisalom o'zlarining gaplarini yana hujjat qiladi. Faqat Qur'onni va sunnatni qoldirdim. Mana shuni ushlasanglar, adashmaysizlar abadul abad degan gaplarini aytganlarida ham qachon aytganlar? Hajjatul vado'da. Eng oxirgi muhim gaplarni gapirib, men sizlarga endi shundan keyin balki bunaqa uchrashmasam kerak. Men keyingi yilga sizlar bilan ko'risha olmayman deb o'ylayman deb vidolashuv hajida aytganlar shu gapni. Bunaqa katta muhim budda aytilgan vidolashuv hajida aytilgan gaplarni har bittasi bittadan punkt. Agar oladigan bo'lsak, eng sara oxirgi o'sha 23 yillik payg'ambarlik davridagi mag'zini o'sha yerda gapirib ketdilar. O'sha yerda gapirib ketganlarning ichida shuni aytyaptilar. Hattoki Allohni guvoh qilib, mana men yetkazdim. Seni kalomingni ham, mana sunnatni ham yetkazdim. Shuni ushlasanglar, adashmaysizlar degan gaplarni bular hujjat qilib, mana mazhab yo'q. Ha, qaysi bir gap, misol uchun o'sha har bir mazhab boshi bo'lsin, yoki o'sha mazhab boshlarining davridagi mujtahidlar bo'lsin, hammasi ham shu Qur'on va sunnatga suyanib payg'ambar alayhisolam shuni aytgan ekanlar degan gapdan keyin bular mazhabni tuzishgan. Mana shu gapni o'zi mazhabni tuzishlikka bir ishora. Agar sen shu yo'lni mazhabda ushlamasang, bu Qur'onga seni ilmiga ham yetmaydi, aqlinga ham yetmaydi, hadisga ham yetmaydi, adashib ketasan. Alloh taolo buni o'zidan shu Qur'on va sunnatni keyingi biz to bizdan keyingi qiyomatgacha qancha odamlar keladi, o'shalarga o'sha sunnatni, Qur'onni to'g'ri anglatib, yetkazib, tushuntirib beradigan olimlarni chiqarib qo'ydi. Shunday. Biz agar shu mazhabga ergashsak, mazhabda aytilgan gaplarni gap deb biladigan bo'lsak, o'sha payg'ambar alayhisolamni adashmaysizlar, mana shu ikki manbani ushlasanglar degan gaplarga biz amal qilayotgan bo'lamiz. Aynan mazhabga amal qilishlik, mazhabni bor deb e'tirof qilishlik aytyapmiz-ku, bu hozir ijmo dedik, mutawatir. Mutawatir degani bu og'izdan og'izga keng tarqab ketgan, buni yolg'on deyishga hech bir imkoniyat qolmagan narsa. Mana Qur'oni Karimni biror bir harfini, biror bir joyini hech kim inkor qila olmaydi. Hammasi u yerda bori Allohning kalomi, Allohdan nozil bo'lgan. Buni otin mutawatir. Payg'ambar alayhisolam hadislarini ichida ham mutawatir. Mutawatirlar borki, uni biz inkor qila olmaymiz. Aqidamizga kiritganmiz. Aksariyati to'g'ri, u mutawatir emas, ohad deymiz. Ana shu ohadni ustida boyiga ulamolar, mujtahidlar shuni orasida ular ixtilof qiladi. Lekin mutawatirga hech kim inkor qilishga botin olmaydi. Mana boringki namozni aytaylik. Namozni farz ekanligini kim inkor qiladi? Hech kim. To'g'rimi? Buni Qur'on tasdiqlab turibdi. Hadis tasdiqlab turibdi. Demak, butun ummat mana shu 15 asrdan beri namozni islomning rukuni deb kelyapti, bu mutawatir bo'lib kelyapti. Xuddi shunga o'xshab to'rtala mazhab ham mutawatir bo'lib kelyapti. Buni qaysidir bir 15 asrdagi ulamolar kelib buni to'qib chiqarib olgan, yo'q, keyinlar shu zamondagi falonchini qilamiz demagan bular. O'z-o'zidan bular og'izdan og'izga faqat u mazhab imomi azam degan gap ham mutawatirda. Hech kim bu odamni bu davrga kelib turib, yo, bunday qarasam bu imomi Shofiy o'zi asli imom azam bo'lish kerak ekan. Buniki hujjat kuchliroq ekan. Ha, yoki bo'lsa Ahmad ibn Hanbal bulardan keyin oxirida yashab o'tib, hammasini ilmini bu odam o'rganib chiqib, keyin chiqqani bunisi imom azam bo'lish kerak degan fikrni hech kim bera olmaydi-da. O'sha imom azammi? Tamom. Bu mutawatir deganimiz buni inkor qilish, inkor qilsa, demak o'sha ahli sunna val jamoadan chiqdi. Chiqdi hisob bo'ladi. Mana shu darajagacha kelgan. Endi shuning uchun haligi aytgan savolingiz bu qayerdan desangiz, o'sha narsalarni yo anglab yetmaydi, ilmi yetmaydi. Shu darajada bu e'tiqodimizga borib taqalayotgan narsa ekanligini anglamaydi-da, qaysidir bir chekkadagi bir hadisni o'shuni kallasiga joylashtirib olgan va shuni demak asos qiladi. Albatta bu gaplar mana ahli ilmlarning o'rtasida, nafaqat u bizning diyorimizdagi ahli ilmlarimiz, hozirgi biz yashab turgan zamonamizni oladigan bo'lsak, butun mazhablar tarqagan yurtlardagi katta-katta ulamolar ham hammasi ham mazhabga ergashib kelyapti. Hozir siz so'rayotgan o'sha mazhabni inkor qilib, bunga amal qilmasin deydiganni birortasi hech bir yurtda bir nomi e'tirof qilinib, mana shu odam ahli ilm deydigan darajadagi odamlar bo'lsa ham, faqat o'ziga o'xshagan, haligi ilmsiz
cahil adamlarının arası tarqayotgan kişiler. Hmm. O'shalarni sun'iy ravishda bo'rttirib, ko'rsatib, aynisi og'iz mana imkoniyat bor. Ijtimoiy tarmoqlarda falonchi pistonchi deb faqat o'shani nomini aytib, uni bo'rttirish mumkin, lekin aslini olganda o'sha Qur'oni Karimda Alloh taolo bayon qilgandek, xuddi bir jala yoqqan paytida ko'piklar toshib ketadi-da. Yomg'ir tingandan keyin ko'piklar hammasi boqillab yorilib ketadi-da, o'sha suv yana o'zanda davom etaveradi. Mana shu ko'pik deb unga Alloh taolo o'zi misol keltirib qo'yganda, o'sha mazhab yo'q deyotgan qaysi toifa bo'lishdan qat'iy nazar, ular hammasi shu ko'pik. Bunaqa ko'piklar yillar davomida bo'layapti. Har mavsumda yomg'ir yog'adi, ko'pik chiqadi, yana o'zaridan ketavergandek, bular ham hozir bir xuruj qilgan davri, ko'pirib turgan, qaynab turgan davri, lekin bunga biz aldanmasligimiz kerak. Ertaga puchligini demak ma'lum bo'ladi. Bu yerda shunaqa toifalarni chiqayotgan holatida ularni da'volarini qaraydigan bo'lsak, eng asosiy dalil deb aytayotganlari, misol ular misol dalil deb o'zlari aytadi endi buni. Ustoz aytganlardek, qani bunga sizlar dalil keltiringlar degan narsani aytadi-da. Ya'ni payg'ambarimiz Qur'oni Karimda qayerda yozibdi mazhabga ergash deb deydi. Hadislarda qayerda yozibdi, qayerda aytilibdi mazhabga ergash deb. Mana shu narsa shundan kelib chiqib aytiladi. Lekin ulamolar yuqorida ham bir hadis aytdik. Ulamo ikromlar ba'zi bir oyatlarni dalil qilishadi. Masalan, fasalu ahli zikr in kuntum la ta'lamun. Mana ahli zikrdan so'rang agar siz bilmasangiz degan oyat. Ko'plab ulamolar mana shuni bilmagan odam diniy ahkomda diniy masalasini bilgan odamdan so'rab olsin deganlar. Bilmaydiganlar demak, mana bu Qur'on hadisdan hukm olishni bilmaydiganlarni bilmaydiganlar qatoriga qo'shilgan. Biladiganlar shuni Qur'on hadisdan hukm oladiganlar. Demak, shulardan so'rab oling deyilyapti. Demak, bu degani imomga ergashing degani. Imomga ergashlikda aytganimizdek, to'rt mazhab yo'li qoldi. To'rt imom qoldi. O'zida mana shunga ishora bor deydi ulamo ikromlar. Hadis shariflardan aytiladi. Yana dalillar, lekin yana bitta narsa, muhim bir narsa borki, bu yerda mazhabga ergashlik, mazhabga ergashlikdan dalil yo'q deyapti. Qani to'g'ridan to'g'ri dalil bormi deyilsa, ularga ulamolar javob qiladilarki, ba'zi bir narsalar bor. Ba'zi bir narsalar bor shariatda, masalan, qilish kerak, masalan, vojib deylik. Vojib qilish zarur narsa u yoki farz. Vojiblarni ham qiladigan narsalarni ham ikkiga bo'linadi turi. Vojibun li aynihi deydi, vojibun li g'ayrihi degan istiloh bor endi, so'z bor. Aynan o'zi vojib, uni o'zi vojib. Yoki masalan, ba'zi bir ishlar bo'ladi, boshqa narsalar tufayli nima vojibga aylandi degani bo'ladi. Taqiqlangan ishlar ham xuddi shunaqa. Qaytarilgan ishlar. Aynan o'zi qaytarilgan yoki boshqa bir sabab tufayli qaytarilgan deganda, masalan, roza tutishni misol qilsak, roza tutishga buyurilgan, to'g'rimi, lekin hayit kuni roza tutishdan qaytariladi. Masala rozada emas u yerda. Rozada rozadan qaytarilmayapti u yerda. Hayit kuni bo'lgani uchun rozadan qaytarilyapti. Ayollarni masjidga kelish masalasi misol. Masjidga kelishdan to'xtatilgan. Hazrat Umar davridayoq to'xtatilgan masjidga kelishligi. Bu narsani makruh deydi kitoblarimizda, to'planib jamoatlarga kelib yurishlarini. Bu makruh. Lekin aynan o'zi makruh emas uni. Chunki u namoz, u masjidga jamoatga boryapti. Bu narsalarga o'shalarni o'zini to'g'ridan-to'g'ri dalil aytishlikni talab qilmaydi shariat. Talab bu unga dalil bo'lish shart emas, balki nima uchun qaytarilyapti? O'sha narsa to'g'ri bo'lsa, bu o'sha hukm sobit bo'laveradi. Ya'ni sabab bor edi-yu, qaytarilgan sabab. O'sha narsa to'g'ri bo'lsa, to'g'ri sabab sifatida ko'rsatila olinsa, demak u ishdan qaytarsa bo'ladi. A u nima bo'ldi? Fitna ko'payganligi, ayollarda atir upa sepib chiqishligi, boshqa-boshqa narsalar tufayli nima bo'ldi? Chiqmaylardi masjidga aytildimi? Demak, mana bu chiqmasligiga endi Qur'ondan, hadisdan dalil olib kelish shart emas u yerda. Mana bu fitna, mana bu narsani oldini olishlik haqiqatda to'g'rimi bu? Shu ish bo'lib ketyaptimi? Demak, buni to'xtatsa bo'ladi. Bu taqiqlangan, teskari, ya'ni taqiqlangan ishlar to'g'risida ketyapti. Mazhabda ham mazhab vojibul li aynihi turiga kirmaydi mazhab. Domla aytganlardek, bu zarurat bu. Bu turli xil boshboshdoqliklar, ixtiloflar insonlarni diniy ahkomlarida juda ham
bir intizomdan chiqib ketishligi, hatto ulamolar aytadilar, mazhabdan chiqib-chiqib yuraversang dindan chiqib ketasan deydi. Ularning misollari ham bor. Mana bu narsalar tufayli mazhabga ergashlik vojib deyilyapti. Mana bu narsalar to'g'rimi? Demak, to'g'ri bo'lgandan keyin mana bu vojib degan narsa hukm to'g'ri bo'ladi. Bular noto'g'ri bo'lsa ekan, buni o'rganib chiqiladi. Bu noto'g'ri bo'lsa, sabablar noto'g'ri bo'lyapti. Noto'g'ri aytyapsizlar deilsa, to'g'ri vojib bo'lmaydi, lekin bu sabablar to'g'ri bo'lsa, demak bu vojib bo'ladi. Bunga endi to'g'ridan to'g'ri Qur'ondan, hadisdan dalil olib kelish shart emas endi. Bu narsani yaxshi tushunish kerak. Bu narsani anglash kerak. Misol, ya'ni odamlar bir narsaga uchadi-da, mani Qur'ondan dalilim bor, deb aytmoqchi. Masalan, mani dalilim bor Qur'ondan, hadisdan desa, ularki qani ekan desa, buni biz mazhab borligini tushuntirishimiz kerak. Bu zarurat boshqa desak, demak Qur'ondan, hadisdan dalil yo'q ekan bu mazhab deydiganlar deb turib, tashab ketib, yoki fikrlar chalib qolishi mumkin. Shuni bilish kerakki, ba'zi ishlar bo'ladiki, unga aytganimdek to'g'ridan to'g'ri dalil emas, balki uning sabablari tufayli u ishlar vojib bo'ladi yoki qaytariladi. Mazhabda ham xuddi shunaqa. Mazhabga ergashmasa nima bo'ladi degan savol bor-da. Savol bor. Asli din bu taklif. Mukallaf deymiz insonni. Ya'ni balog'atga yetgan va aqlli insonni mukallaf deyiladi. Mukallaf degani dinni hukmlari uni yetkasiga tushgan. O'zi kulfat degan so'zni olinganda mukallaf degan kulfat. Sal bo'lsa ham yoki kuchliroq gohida, ozgina gohida, kuchliroq gohida, kattaroq insonni zimmasiga ba'zi bir qiyinchiliklar yuklaydi. Masalan, balog'atga yetdi, oqil bo'ldi, tezda tahoratni o'rganib namoz o'qish kerak misol. Bu uning ustiga yuklangan narsa. Buni mana shuni mukallaflik deydi. Mukallaflik. Mana shuni kulfat deydi, taklif deydi. Insonni zimmasiga yuklatilgan hukmlar. Endi mana shu o'rinda agar biz bir imomga ergashaylik, bir yo'lda yuraylik demasak, mana shu narsa insonni zimmasidan chiqib ketishi mumkin deydi. Buni tushuntiraman. Bir inson namoz o'qimoqchi, qo'lidan qon chiqib ketibdi. Shofiy mazhabda deyapti, Shofiy mazhabda tahorat sinmaydi deb ketyapti. Shofiy mazhabni tutdi mana shu yerga kelganda. Sal chiqib ketgandan keyin qo'li ayolining qo'liga tegib ketdi yo ushlab qo'ydi misol bir sabab bilan. U Shofiy mazhabda sinardi-yu hozir. Shofiy mazhabni oldi, lekin ikkinchi ishni qilyapti, u Shofiy mazhabda tahorat sinadi unda. Endi nima deyapti u? Hanafiy mazhabida sinmaydi deyapti. Buni olib ketyapti. Keyin bir narsa bo'lib qoldi. U misol u Hanafiy mazhabda sinmaydi dedi. Lekin sal narroqqa borganda masalan uxlab qoldi, boshqa bo'ldi. Sal turib. Keyin turdida Hanafiy mazhabda uxlasang tahorat sinardi deyilsa, yo'q, falon mazhabda sinmaydi deyapti-da. Namoz o'qiy. Mana shunaqa qilib yurgan odam qachon tahorat qiladi? Qachon tahorat qilib namoz o'qiydi, hammasini olib ketaversin. Demak, uni bo'yniga, zimmasiga hech narsa yuklanmaydigan bo'lib qoladi-da. Uni aksini ham misol keltirishimiz mumkin. Misol ertalabda bir inson quyon yedi deylik, nonushtaga quyon yedi. Hanafiy mazhabi boshqa mazhablarda halol, ba'zi bir mazhablarda harom bo'ldi. Yedi. Keyin peshinga borganda chiya bo'rini olib kelib qo'yishdi. Chiya bo'ri Maliki mazhabda halol, Hanafiy mazhabda harom. Ertalab Hanafiy mazhabi bo'yicha halol narsa deb yegandi. Bu Hanafiy mazhabida harom endi desa, bu Malikida halol deyapti. Nima qilyapti u? Peshiniga chiya bo'ri yeyapti. Kechqurunga borganda qisqichbaq olib kelib qo'ydi dasturxonga. Qisqichbaqa mumkin emas u Maliki mazhabda desa, bu Shofiy mazhabda dengizdan chiqqan hamma narsa halol deb turib, qisqichbaqa yeyapti. U odam qachon shariatga amal qiladi? Mazhabga ergashib yurmasa, u odam uchun shariat yuklaydigan narsa qolmaydi. Boshqa narsalarni ham misol qilish mumkin-da. Shuning uchun demak, buni xatari juda katta. Bu juda ham katta. Yomon oqibatlarga olib keladi. Mana shu oqibatlarni oldini olishlik uchun mazhabga ergashishlik vojib deyilyapti. Mana shu narsani o'zi ergashishlik vojib ekanligiga kifoya qiladi, dalillikka kifoya qiladi. Siz oyatdan, hadisdan so'ramang. Biz buni vojib deymiz, lekin ulamolar vojibli aynihi, aynan namoz o'qiyo degan vojibdaqa vojib emas. Uni bir sabab tufayli vojibga aylandi. O'sha sababni oldini olishlik uchun vojibligiga mana shu hukm aytsa bo'ladi bemalol. Mana shu narsalarni o'zi dalil bo'ladi. Dalil yo'qligi uchun Qur'onda, hadisda dalil yo'q deb turib, mazhab yo'q deydiganlar bor-da. Shuning uchun aytyapman savolingizga.
Bu cevap sal çözülüp gitip kaldı. Demek ularının ayet etken sebebi şu. Ve yani ayet etken gaplarının sebebi şu. Bu sebepten teşkarı cevaplarını hem ayet ettik. Allah Teala muvaffak kısın. Doğru koşumçalar bolsa beyman. Hop. Aslı savol bir yerde hozir anaqa bo'lyapti da, ya'ni ular mazhab yo'q degan ekan. Domla juda ham chiroyli javob berdi. Mazhab yo'q. Mazhab degan narsa yo'q. Qattan kelib qoldi, bid'at deyapti-da. Qarang. Allohning huzurida haqiqat bor. Ha, ya'ni Alloh shariatda haqni nozil qilgan oyat va hadislarning ichida bor. Lekin bizi zamonimizda yashayotgan, boring yana tobeinlar zamonida yashayotgan insonlar ham o'sha haqiqatga qay yo'l bilan erishadi? Ya'ni u haqiqatga u hech qanday mazhabsiz, ya'ni vositasiz o'zi amal qilmoqchimi? Yo'q. Vositadan boshqa chora yo'q. Haqiqatga yetishishdan boshqa chora yo'q. Domla aytib o'tganlarida inson o'zi shundoq ham mas'uliyatdan qochayotgan bo'lsa, o'zi umuman dinga amal qilmay qo'yaversin. Yo, agar u Allohning huzurida o'sha qilayotgan amalimdan ajr olaman, gunohdan tiyilaman deyotgan bo'lsa, u haqiqatni qidirayotgan bo'lsa, u vositalarni ishga soladi va haqqi erishga urinadi. Din ta'limoti, u bir ko'rinib turadigan bir moddiy narsa emaski, uni hamma o'zi borib ushlab ko'rib, qattiq ekan, yeb ko'rib mazasi shirin ekan desa, u ma'nolardan, qonuniyatlardan, hukmlardan iborat narsa. Qaytarg'ilardan u faqatgina ilm bilan, bilish bilan, aqlni ishlatish bilan erishiladigan haqiqatlar ular. Tobiylar ham sahobiylardan so'ragan. Sahobiyni mazhabiga ergashgan. Endi bugungi kunda to'g'ridan-to'g'ri hadisga, oyatga amal qilamiz deyish bu qandaydir haligi nima deydi? Odamni haqiqatga intilmayotganidan, u nimagadir g'araz tufayli aytayotgan so'zdan boshqa narsa emasga o'xshaveradi-da. Chunki o'zi aslida haqiqatga to'g'ridan-to'g'ri oyat hadis orqaligina erishadiganlarni insoniyat tarixida sanasangiz 100 ta chiqadi yoki 1000 ta chiqadi-da. Mujtahidlar. Mujtahiddan boshqa odam haqiqatni aniqlay olmaydi. Hamma zamonda ham sahobiylar, payg'ambar alayhis solatu vasallam zamonlarida ham Rasulullohdanmi sahobiylar bir-biridan so'rashgan narsalarni. O'z-o'zidan iloji yo'q-da. Shu davrdagi shunday bo'lgan, demak, haligi ko'chada biz bilan yo'liqib qoladigan sodda birodarlarimiz bo'ladi-da. Bu Abu Hanifani diniga ergashib bo'lmaydi deydi. Qattiq gapiradi-da, diniga ergashib bo'lmaydi. Yo'q, birodar, shoshilmang. Biz Abu Hanifani diniga ergashayotganimiz yo'q. U kishini tariqasi bilan, yo'li bilan Alloh va Rasulining amriga itoat qilyapmiz, o'shanga amal qilmoqchimiz, deysiz. U odamni o'zi ham o'sha gapi bilan kimnidir g'oyasini rivojlantirayotgan bo'ladi. Uni o'zi sezmaydi u. Ya'ni bir 5-chi bir mazhabni g'oyasini rivojlantirayotgan bo'ladi. Chunki uni maqsad, qarang, o'sha haqiqatda mazhab yo'q deydiganlar ham qarasangiz, bir joyda Abu Hanifan so'zlarini olyapti, chunki oyat hadisda sarohatan yo'q. Ha, u kishi ham bir masalada ergashyapti-ku. To'g'rimi? Boshqa bir masalada Imom Shofiyning so'zlarini, kimni mazhabi, qaysidir so'zda sahobiyning so'zlarini olyaptilar, tobiyning so'zini olyapti. Aralash quralash olyapti-da. Endi o'sha haqiqatni topish uchun haligi sahobiylarni, tobiyin yoki mazhab boshlarining so'zini olishda uni qanday qonuniyati bor o'zini? U haqda o'ylab ko'rganmi? Ergashuvchi. O'sha haqda o'ylab ko'rganmi? Xo'p, mayli Abu Hanifanikini olmasman, lekin siz aytayotgan narsa sunnat ekani haqida. Uni masalan, o'sha sunnatga muvof oyat hadis ekaniga, to'g'ridan-to'g'riligiga o'zingizda qanday asoslar bor deb so'rasangiz, hozirgi odamlar unaqa risolat zamoniga yaqin bo'lgan odamlarchalik haqiqatni, mohiyatini anglamaydi. Ulamolar aytadiki, islom ilmlarining afzali eskisi bo'ladi. Dunyo ilmlarining afzali yangisi bo'ladi. Yangisi bo'ladi. Nimaga desa, chunki islom ilmlarining eskisini yozgan, ta'lif qilgan ulamolarda zamoni solatga, risolatga yaqin bo'lgan uchun islomning ruhiyati ham bo'lgan. Inson bir narsadan fikr olish uchun, xulosa olish uchun u nafaqat o'shani lug'atini, siyoqini yaxshi tushunish, balki o'sha bayon qilayotgan aqidaning ruhiyati, mag'zi mohiyati haqida hissiyotan bo'lish kerak deydi-da.
O'shaning uchun ham eskisi yaxshi, eskisi afzal bo'ladi. Bu dinda yangilik yaratishning iloji yo'q. Bu yangiliklar hammasi o'sha qonuniyatning aksi xolos. Oyat hadislarda joriy qilingan qonunlarni aks etishi, namoyon bo'lishi xolos. Bu yerda bularni eng haligi e'tiroz bildiradigan joyi Abu Hanifaning mazhabi. Ya'ni bir insonga bir mazhabni nisbat berilish. Bu insonga nisbat berilish o'z-o'zidan kelib chiqqan narsa xolos. Bo'ldi, bugundan boshlab meni mazhabim degan gap bo'lmagan. Masalan, qonunchiliklarda ham bor. Masalan, huquq sohasida Anglo-Sakson maktab yoki oilasi huquqlari bor. Yoki bo'lmasa Ramana German deydi. Ular ham o'zlari nom qo'yib olmagan, ya'ni ular o'sha prinsipni ushlaganda jamiyatni qanday qonunlar bilan boshqaramiz? Sud boshqaradimi yoki hukumat boshqaradi? O'shandan kelib chiqib turib yo'nalish olinganda yoki ta'limda, mana hozir aytyapmiz-ku, biz Finlandiyani nimasini olyapmiz. Xitoy masalan Germaniyanikini olgan. O'z-o'zidan maktab shakllanib qolgan. U germanlar bo'ldi, biznikini sotamiz demaydi deydi. Yoki bo'lmasa bo'ldi, biz oldiga endi biz o'zimiz Xitoy maktab deb nomlab olaylik deyishga ehtiyoj yo'q-da. Ya'ni bu nomlanish bir oddiy nima xolos-da, bu ta'na qilishga asos bo'ladigan bir narsa, tabiiy jarayon-da. Mana shu narsani to'g'ri tushunish kerakmi deb o'ylayman-da. Ya'ni inson birinchi o'rinda haqiqatni qidiryapmanmi yo'qmi degan savolni berish kerak o'ziga. Yoki o'zim aldanib hissiyotga berilib kimdir yaxshi ko'rganim uchun uni g'oyasini himoya qilyapmanmi? Shunaqa savol berish kerak deyman-da. Mana shunda menimcha yana ham osonroq tushunadi menimcha. Imom Ibn Ahmad ash-Sharoniy o'zlarining Al-Mizanu Sharoniy asarida mazhablar haqida quyidagi fikrlarni zikr qilgan. Mazkur 4 mazhabni saqlanib qolishining asosiy omili bu mazhablarning ta'limotlari boshqa mazhablardan kuchliroq bo'lgani uchun emas, balki 4 mazhab boshqa 14 mazhab ta'limotini ham qamrab olganidir. Shu o'rinda ba'zi iqtiboslarni o'qib eshittirsam, Ashraf Ali Tahanoviy rahmatullohi alayhi o'zlarining Malfuzot kitoblarida Hindistonda mazhabsizlikni targ'ib qilgan bir muhaddisni men 25 yillik tajriba asosida shuni bildimki, hozirgi davrda biror mazhabni tutmaslik oxir-oqibat dinsizlikka olib borar ekan degan gaplarni iqtibos keltirgan. Shayx Ramazon Butiy rahimahulloh mazhabsizlik dindan chiqishga olib boradigan ko'prikdir deganlar. Bugungi kunda omma orasida barcha mazhablar to'g'ri, ularning orasidan hukmlarni tanlab olib amal qilish mumkin degan qarash tarqalmoqda. Bu qarash shariatga qanchalik mos keladi? Muayyan hududda yashovchi musulmon kishi xohlagan mazhabiga amal qilib ketaversa bo'ladimi? Hozirgi davrimizgacha bizga mana Hanafiy mazhabi bu diyorda 1000 yildan oshiq davrdan beri amal qilinib kelayotgan bo'lsa shakllanib bo'ldi. Biz endi buni orasiga zo'rma-zo'raki qilib bu mazhabni chiqarib olib o'rniga boshqa mazhabni kirib kelishligini umuman imkoniyati ham yo'q. Imkoniyati yo'q. Hozirgi davrni hozir aytayotgan mazhabni inkor qiluvchilar bormi? Yoki mazhabni bunisini olib ba'zi masalada uni olib qilayotgan odamlarning fikri bormi? Bular bizni 1000 yildan beri an'ana qilib bu yerda qancha faqihlar o'tdi undan keyin. Mana shu mazhabimizni yana ham demak ildiz otishligiga, balki yana ham kengroq tarqalishligiga xizmat qilgan ulamolarning aksariyati biz yurtimizdan chiqqanda. Misol uchun. Shuning uchun bu joyda mana o'zimiz madrasalarimizda ham, hozirgi kunimizda ham faoliyat olib borayotgan din sohasi kishilari bormi, ulamolarimiz bormi, hammasi demak bu Hanafiy mazhabi yo'nalishida ta'lim olishgan va xalqimizga berilayotgan bu fatvolar bormi? Yoki bu diniy ta'limotlar bormi? Hammasi Hanafiy mazhabi bo'yicha, uni aynan biz Hanafiy mazhabi bo'yicha deb aytmagan taqdirimizda ham shu yo'nalishda demak amaliyot ham ibodat ham joriy bo'lgan. Shunday bo'lgandan keyin endi boshqa mazhablarni bu yerga boshqa yangi mazhab qilib, 5-chi mazhab qilib kirib kelishligini o'zi aqlga to'g'ri kelmaydigan bir holat. Faqatgina bir narsani aytishimiz mumkin bo'ladiki, bitta narsa mana shu mazhab ulamolarini o'zi ham bir-biriga nisbatan ehtirom, hurmat bilan munosabatda bo'lishgan. Hech qachon o'zini mazhabini narigi mazhab boshisini fikridan yuqori qo'ymagan, bunga hayo qilishgan. Bunga misollar ham ko'pda. Imom Shofiy rahmatullohi alayh borib, Kufaga borib, Imom Azam mazhablar tarqagan joyga borib, shu yerda u kishining qabrlarini ziyorat qilay, bir tabarrukan deb borgan joylarida
Bir kun Bomdod namozini o'qidilar. Bomdod namozini imomlikka o'tdilar. Ma'lumki bu kishining namozlarida Bomdod namozining 2-chi rakatida qunut duosi bor. Shofiy mazhabida qunut duosi Bomdod namozida 2-chi rakatda o'qiladi. Bizning Hanafiy mazhabimizda vitr namozi vitr vojibni 3-chi rakatida qunut duosi qilinadi. Bu kishi shu yerda turib Bomdod namoziga imomlik qilib berdilar-da qunut duosini o'qimadilar. Orqalariga iqtido qilayotgan odamlar ular ilmli odamlar edi. Shofiyni mazhablarini ular bilishardi. Balki ular kutgandi hozir duo qilamiz deb. Vaholanki u kishi duo qilmadilar. Namoz tugagandan keyin so'rashdi: "Ey imom, siz bugun namozingizni o'zingizni mazhabingizga zid tarzda qunut qilmasdan o'qidingizmi?" deganda u kishi aytdilar: "Mazhabingiz balki o'zgartirdingizmi?" deganda u kishi aytdilarki: "Yo'q", dedilar. "Men", dedilar, "mana u qabrda yotgan zotdan hayo qildim", dedilar. Ya'ni imom azamdan meniki siznikidan kuchli. Vaholanki u kishi bu gapdan qaytmaganlar. Haligacha imom Shofiyda shu Bomdod namozida qunut qiladi, u muhrlab kitobga ketganlar. Lekin o'sha joyga borganda bu yerdagi shu mazhabni joriy qilgan vitr namozda o'qiydi qunut duosini degan ulamodan o'zini ustun qo'ygisi kelmadi, hayo qildi, shunga amal qilmadi. Hozirgi endi boshqa mazhabni tiqishtirayotgan, mazhab yo'q deb yo o'zlaricha 5-chi mazhabni joriy qilib yoki bo'lmasam bu mazhabdan mana unisi kuchli, bu masalada mana uni olaman, keyingisini olaman deb ommaga tarqatayotgan odamlar boyiga 3 ta narsadan bittasi: yo odobsiz, o'zidan avvalgilarga behurmat, yoki u men bir qandaydir demak, mana shu narsani odobini bilmaydigan kishilar hisoblanadi. Mana hozir siz ham yuqorida aytib berganingizdek, demak, o'sha avvalgi ulamolar shunday guvohliklar berib ketishganki, qaysi yurtda, qaysi mazhab shoyi bo'lgan bo'lsa, o'sha yurtda shu ulamolar shu bitta mazhabda ketayotgan bo'lsa, xalqi shunga ergashayotgan bo'lsa, u yerda boshqa mazhabni olib kirish mumkin emas. Hattoki hayotimizda ham ko'rganmiz, eshitganmiz o'g'illardan, eskilarda ham borki, agar boshqa bir yurtni ulamosi, haqiqatdan dunyo e'tirof etgan ulamo, bir mazhabda yurgan kishi boshqa bir yurtga keladi. Vaholanki bu yurtdagi odamlar boshqa mazhab, u kishi biladi. Endi bizda shunaqa ulamolarga hurmat borki, falonchi kelibdi, falon yurtdan, arab yurtidan kelibdi deb shundan foydalanib qolib, bir masalada shundan savol so'rasa, haligi olim biladiki, bu savol uni mazhabida boshqacha masala deyilgan. Bu yerdagi mazhabda esa unga boshqacha. Shunda bular bu masalada sen savolingni o'zingni ulamolaringga bergin degan. Javob bermagan. Chunki u javob bersa, o'zining mazhabi bo'yicha javob beradi. Albatta, tabiiyki, bu yerga to'g'ri kelmaydi, natijada xilof chiqadi. Buni shuni oldini olish uchun bular javob berishlikdan tiyilgan. Ana hurmat. Hozir internet ochiq, boshqa ochiq, qayerlarda o'tirib, chala o'qigan, o'zini bilgan narsasini bemalol avomga, hech narsani bilmaydigan, tushunmaydigan avomga mana to'g'ri yo'l deyapti-da. Tabiiyki, demak, avom xalq hammana bu odam olim ekan, mana Qur'ondan gapiryapti, hadisdan gapiryapti deb ko'l ko'roni shunga ergashib ketyapti. U ham mayli, lekin bu odam gapirgan bo'lsa, bir namoz masalasida gapirdi. Yoki uning ichidagi biror bir hukm haqida gapirdi. Haligi avom faqat shunigina eshitib qoldi. Bizdagi joriy bo'lgan ibodatdagi ba'zi bir ko'rinishlarga xilof tomonni oldi. Lekin din faqat shu namozni o'zi bilan emas-ku. Ertaga kunda bu kishi aytgandek, yeyishi bor, ichishi bor, bola chaqasi, xotini bilan atrofdagi muomala, savdo, iqtisodiy boshqa-boshqa masalalarda. Bu endi unisi qoladida, bu mazhabda namozda boyaga eshitgan ulamosini haqiqatni gapiryapti bu. Mana to'g'ri ekan, bizning mazhabimizda shu sal noto'g'ri ekan, dalili kuchsiz ekan deb uni olib turibdi-da, ertangi masalada fatvo bo'limiga qarab telefon qilyapti. Menga mana masalan deb Hanafiy mazhabdan u yerda kim o'tiribdi? Hanafiy mazhab ulamolari o'tiribdi. Hammasini borib, u bilan bog'lanib yechimini olish imkoniyati yo'q-ku. U bera olmaydi-ku. Demak, shuning uchun qaysi yurtda qaysi mazhab ulamolari tarqagan, mazhab tarqagan bo'lsa, inson o'z-o'zidan majbur bo'ladi shu mazhabda yurishga. Ayniqsa unda ilmi bo'lmasa. To'g'rimi? So'ramasdan bir qadam qo'ya olmaydigan omi bo'lsa, demak, o'zini qiynamasin-da, ana mana shu yurtda ulamosiga ergashaversin. Yana bitta masala keladiki, u
qaysi mazhabdasan degan masalalar o'zi aslida bu avom xalqqa tarqatadigan ish emas. Mazhab ulamolarning o'rtasidagi masala. Mazhab bu o'sha mujtahid ulamolarning o'rtasidagi tafovut bu. Buni biz xalqqa oshkor qilib, mana bu masalada Hanafiy mazhabi mana bunday qilgan, Shofiy masalada bunday qilgan degan narsani oddiy odamlarga aytadigan gap emas. Ular o'rtasida tabiiy ixtilof chiqishligi. İxtilof chiqishligiga bu sabab bo'ladi. Bu ulamolarning o'rtasida bo'ladigan ixtilof. İxtilof bo'lganda ham bu yaxshi ma'nodagi ixtilof. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bunga ijobiy baho berganlar. Ummatim deganda aynan mujtahidlarni, ulamolarni mana shunaqa bahs munozara qilib ixtilof qilishligi bu ummatim uchun Allohning marhamati deganlar. Ya'ni bu shariatni ochilmagan qirralari ochiladi. Kengayadi. Ulamolar buni ustida ijtihod qilsalar, Alloh taolo bizga hammasini Qur'oni Karimda bayon qilib qo'ygan yo'q. Uni orasida ijtihod qilishga majol qolgan. Bu yerda endi ulamolar aqlini ishlatsin, ilmini ishlatsin, zakovatini ishlatib, chunki Qur'on agar hamma narsani boshidan oxirgacha bizga ochiq-oydin batafsil bayon qilib qo'yganda, u bizni hamma ehtiyojimizga qoniqtirmay qo'yardi. Chunki bu din to qiyomatgacha keladigan din bo'lgandan keyin Alloh taolo Qur'onda biz hamma narsani bayon qilganmiz degan. U bayon qilganmiz degani san ilmingni ishlatsang, Alloh taolodan so'rasang, san o'rgansang yana ochilmagan avvalgi davrlarda ochilmagan sir asrorlar, qaysidir masalalarni san buldan topasan degan. Mana shuning uchun demak ulamolarni ijtihod qilishligiga zarurat bor. Kelaveradi, u rivojlanib ketaveradi, hali avvalgilarda chiqmagan yangi masalalar chiqib kelaveradi. Shunday. Bu tabiiy narsa, bu ulamolar e'tirof etgan masala. Aytmoqchimizki, demak, bu masalalar ulamolarning o'rtasidagina bahs munozara qilinadigan masala mavzu. Mazhab masalasidagi ixtilofli o'rinlar. Buni biz faqatgina bitta masalani aytamiz, mana shu Hanafiy mazhabidagi masalani. Bu imomga borib so'rasa ham o'sha masalada shu gapni aytadi, boshqasiga borsa ham shuni aytadi. U boshqa mazhabda qanday edi, bu mazhabda qanday edi degan masalani avomga ochadigan mavzu emas. Hozirgi kundagi bizga muammo paydo qilayotgan o'sha mazhabsizlik yoki mazhabdan xolaganini olish degan masalalarni avomga tarqatib yuborayotgan o'sha orqada turganlar bu faqatgina fitna qilyapti. Fitna qilayotganligini sababi boyiga 3 omil. Yo o'zi ilmsizligidan yoki o'sha avvalgilardan o'zini ustun ko'ryapti, ularni behurmat qilyapti. Yoki yana aytishimiz mumkinki, bunga keyingi paytda asosan paydo qilib bo'lyapti, atilab qilyapti. Ataylabdan qilyapti. Qandaydir manfaat ko'zlagan holatda bilyaptiki, demak, mo'min musulmonlar bu narsaga jiddiy qaraydi. Natijada, demak, sekin ziddiyatlar mana shu jihatdan paydo qilish mumkin degan kimlarnidir yo'rig'iga yurib shu ishlar qilinyapti. Muhaddis Abdulhaq Dehlavi rahimahulloh 4 mujtahid imomlar haqida shunday deganlar. Islom dinining 4 uyi, ya'ni 4 yo'li bor. Kim shu yo'llardan boshqasini tutsa, batahqiq adashibdi. Endi ijtimoiy tarmoqlar orqali kelgan savollarga navbatni bersak, ayrim shaxslar sen savol so'ragan olimning bergan javobi sening mazhabing bo'ladi, shu sabab bir mazhabga ergashish lozim emas degan iddaolar qilishmoqda. Bu esa jamiyat orasida turli fitnalarga sabab bo'lmoqda. Ahli sunna val jamoa ulamolari bu borada nima deydilar? Bir mazhabga ergashishning hukmi qanday? To'g'ri, haqiqatda mazhabul ami mazhabi muftihi degan qoida bor. Ya'ni avomun nosti mazhabi muftisini mazhabi. Lekin bu yerda o'sha muftiy haqida gap ketyapti-da. Shunchadan beri shu haqida gaplashyapmiz. Ya'ni muftiy nima bo'lsin, bitta mazhabda yursin. Agar mujtahid darajasiga yetgan bo'lsa, unda mayli u mazhab tussin, lekin bu mazhabni o'zi uchun olib qolsin yoki o'ziga xos bir ilm sifatida qoldirishligi maqsadga muvofiq deb aytdilar mana ustoz. Gap o'sha odam haqida gap ketyapti. Mayli, shuning uchun mana bir yurtda bir mazhabni imomlari, ulamolarini fatvosi bo'lish kerak degan mana bu hukmga ko'ra u inson o'sha yurtni ulamosidan so'rasin. So'rasin, shunda muammo chiqmaydi. Boshqa joydan so'raydigan bo'lsa, ya'ni biz aytamiz hozir ishonchli degan so'z bor-da, ishonchli olim.
ishonchli imom degan narsa bor, ishonchli odam degan narsa bor-da. O'sha mazhabda turgan, eskidan kelayotgan, yo'lda turgan odamni topib so'rasin. Shunda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. U gapni asli to'g'ri, asli to'g'ri, lekin asli to'g'ri bo'lgani bilan o'sha bu yerdagi gapni tushunishda ish, tushunishda va holat va sharoitni hisobga olishda. U degani bu yerda turib xohlagan odamdan so'rasin degan emas. Bunda katta muammolar kelib chiqadi. Uni bitta masaladan ko'ra kattaroq narsa asli. Uni bitta namozdami, tahoratdami qiladigan ishidan kattaroq narsalar bor bu yerda. Masalan, shuni so'raydi, so'ragandan keyin, shuni amal qilishni boshlagandan keyin qayerdadir men kimdan so'rasam o'sha meni muftiy ekan, o'sha meni mazhabim ekan deb qilishni boshlaydi. Qilishni boshlagandan keyin buni qayerdan olding sen? Nima qilding degan narsa bo'ladi. Shunda ixtilof kelib chiqadi. Noxushliklar kelib chiqadi. Boshqa undan tashqari bu noxushliklar, ixtiloflar, janjallardan tashqari o'zi u to'g'ri yo'l emasligini, nariga odamni, ya'ni javob bergan odamni to'g'ri emasligini, uni yo'li to'g'ri emasligini yuqoridagi suhbatdan bilib oldik. Shuning uchun bu gapni ushlab turib, yana yo'nalishni boshqa tarafga burish, shu gap bor ekan endi, shu gap kimdan so'rasa o'sha mazhab ekan deb turib, endi yana mazhabsizlikka kirib ketadigan bo'lsa, unda bu so'zning ma'nosi o'z buni ma'nosi teskari ta'sir qilgan bo'ladi. Asli ulamolar uni bu maqsadda aytishmagan. To'g'ri. Haqiqatda domla juda ham ajoyib gap aytdingiz. Bunichi men bir o'xshatish qilmoqchiman. Masalan, hozir biz insonning amali haqida gap ketyapti-da. Amalida u nimandir so'rab amal qilmoqchi. U o'zini dinida o'zi uchun qay darajada omonatli so'rovchini o'zi. Agar shu narsani biz insonning sog'ligi haqida ko'chiradigan bo'lsak, masalan, jigarida muammo chiqdi. Uni juda ham yaxshi ko'radigan bir tabibi bor. U juda ham yaxshi ko'radi, unga faqat yaxshilikni xohlaydi. U tabobatni yaxshi o'rgangan, lekin butun dunyo ulamolariga, ya'ni butun dunyodagi tabiblarni, katta tabiblarga, doktorlarga yoki akademiklarga qarshi gapiryapti u. U ko'p kitoblarni o'qib tashlagan, u kashf qildim deyapti. Endi u o'zini hayotini o'sha odamga ishonib topshiradimi shu odam? Internetga kiradi. Butun dunyo olimlari o'rgangan narsalarni, tadqiqotlarni o'rganadi. Haligi doktorni qay darajada yaxshi ko'rmasin, baribir o'zini hayotini topshira olmaydi. Biz asli dinimizga ham shunaqa yondoshishimiz kerak-da. Ko'pchilik buni to'g'ri deyapti. Bitta odam chiqib olib qahramonlik ko'rsatyapti. Da aytayaptiki, "Yo'q, bunaqa emas", deyapti. "Bunaqa", deyapti. Demak, inson dinini haqiqatda Alloh uchun xolis qilgan bo'lsa, uni o'zini egasiga havola qilish kerak. Egasiga topshirish kerak deyman-da. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, inson ko'proq o'zicha o'zi uchun unchalik muhim bo'lmagan narsalarda ehtirosga beriladi. Aslida u odamni ichidagi haligi kimgadir bo'lgan muhabbati uni shunga majbur qilyapti xolos. Uni aqlini, vijdonini taqozosi emas. Oddiy odam haligi jo'shib ketgan paytda shuni aqidam meni, Allohga bo'lgan muhabbatim deb o'ylaydi. Aslida u ehtiros bo'ladi. U kimnidir yaxshi ko'rib qolgan uchun uni so'zini to'g'ri deb tushunishga o'zini majbur qiladi. Yo'q, u muhabbatni chetga surib qo'ysin, ehtirosni chetga surib qo'ysin-da, haqiqiy aql taqozo qilgan narsaga yursin. Deb taklif qilaman-da. Insof qilsin-da, insof qil. Uy qurmoqchi bo'lsa, mutaxassisini chaqirib, yana uydan misol qilaman, mutaxassisini chaqirib maslahatlashadi-da. Masalan, 100 ta uy qurgan bo'lsa ham, o'qimagan bo'lsa, o'rganmagan bo'lsa, sohani mutaxassisi, hisob-kitobi yo'q bo'lsa, u tajriba ish bermaydi. U har qanaqa tajriba aldashi mumkin insonni. U ilm bilan o'rgangan bo'lsa sohasini. O'sha ilm uzoq yillik ota-bobolarning tajribasini o'rganib chiqarilgan ilm bo'lsa, keyin u to'g'ri bo'ladi-da. Qarang, dunyoyimizni mutaxassisga topshiryapmiz-da, oxiratimizni yaxshi ko'rgan odamimizga topshiryapmiz. U to'g'ri emas-da. Shunaqa bir mulohazali tomonlari bor. Haqiqatda o'zi amal qilishdan murod dinni o'rganish, amal qilishdan murod tadayyun deydi. Diyonat hosil qilishdi. Qayerdaki o'ylasin, qayerdaki bir narsani to'g'ri deb ketayotgan bo'lsa, diyonati oshmayapti-da, yengillikka, beparvolikka qarab ketayotgan bo'lsa, odam o'sha joyda bir fikrlab qo'yish kerak, o'ylab qo'yish kerak. Shunday, ha. Haqiqatda o'sha berilayotgan javob
yengillikka berilyaptimi yoki mashaqqatgami? U ham odam mulohazaga chorlash kerak, domla juda ham to'g'ri aytdi haqiqatda. Savollarimizni davom etamiz. 4 mazhab ichida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sunnatlariga eng yaqin mazhab qaysi? 4 mazhab bor dedik, 4 mazhab shakllandi dedik. Bu Allohning inoyati, Allohning fazli bo'ldi dedik va shu davr sharoit shuni taqozo qildi deb aytdik. Albatta hammalari ham butun ummat e'tirof qilgan imomlar hisoblanadilar. Hammalari ham butun ijtihod deganda o'zi asli ular mujtahid imomlar. Ijtihod degani asli bir haqni topish uchun, bilish uchun, anglash uchun bor imkoniyat. Endi bu yerda ular ketmon chopmagan tabiiyki, aqliy salohiyatini oxirigacha ishlatib mana shu bilan haqni topishga harakat qilishni ijtihod deydi. Hammalari ham mana shunday bo'lganlar. Imom Abu Hanifa ham, Imom Malik, Imom Shofiyiy, Imom Ahmad ibn Hanbal. Bular hammalari imomlar. Bular hammalari ummat uchun o'sha xizmat qilib, ummat uchun mana shu masalalarni bayon qilishda bor aqliy, ilmiy salohiyatlarini Allohdan so'rab, taqvo bilan, ibodat bilan, riyozat bilan o'sha taqdim qilishga harakat qilgan insonlar hisoblanadilar. Tabiiyki, bir qoidani aytib o'tdilar ustoz. O'sha qoida bo'yicha har mazhab o'sha qoida bo'yicha mana bizni mazhabni ulamolarning qoidasi bizni imomimiz ijtihod qildi va ijtihodni to'g'ri topdi deymiz. Ijtihodi to'g'ri deymiz. Mumkinki xato ehtimoli bo'lishi mumkin deymiz. Boshqa mazhablar ham ijtihod qildi, ijtihodida savob oldi va ularning ijtihodi bizniki to'g'ri bo'lgandan keyin ularga xato bo'ldi. Lekin mumkinki to'g'ri bo'lish ehtimoli bor deb bilamiz biz masalan. Lekin bu deganda masalan o'sha imomimiz mana shu fahm Qur'on sunnatni shunda harakati bilan to'g'ri angladi degan narsani aytishimiz kerak bo'ladi. Lekin mutlaq olganda hech kim bu nimaga o'xshaydi? Misol bu savol nimaga o'xshaydi? O'zi hech narsadan xabar yo'qda o'zi. Lekin 4 ta misol mahoratli bir qaysidir sohadagi mahoratli bir odamlar chiqarib olib turib, menga shulardan bittasi qaysi bir zo'rligini menga aytib ber deganga o'xshaydi-da bu. Bu tashqaridan baho beradigan narsa emas bu. Tashqaridan hech kim ulardan ustun odamlar bo'lsa-yiki, ulardan qarab turib baho berib, bularki sunnatga yaqinroq ekan, bularki Qur'onga yaqinroq ekan desa. Yo'q. Unaqa baho berib, ularning o'rtasidagi qaysi biri katta, qaysi biri kichik, qaysi biri zo'r degan narsa bu ozgina mulohazali narsa. Shuning uchun lekin qoidani aytamizki, biz imomlarimiz ijtihodni to'g'ri qilgan, xato bo'lish ehtimoli bor deymiz. Lekin bu yerda bir narsa borki, tana e'tirozlar bo'lgani uchun bir narsani aytib o'taman. Yuqorida ham to'g'risida batafsil aytib o'tildi, ya'ni bu mazhab zaif degan, undoq-undoq degan ulamo ikromlarni har bitta hukmlar bo'yicha hadislarni, Hanafiy mazhabini hadislarini keltirgan kitoblari juda ko'p. Undan tashqari bir zot bor, Anvar shoh Kashmiri degan o'sha muhaddisul asr deyiladi. Juda katta muhaddis, nihoyatda mazhab bo'yicha ham olim, hadis bo'yicha ham olim bo'lgan zot aytadilarki, Hanafiy mazhabini hadis dalillari bo'yicha hadislarni hammasiga yetarli hadisi bor degan. 2 ta masala bor, o'shanda ham taraddudaman. Lekin qolgan hamma masalalarda hadisga muvofiqligini men qanoat hosil qildim degan bu kishi. Hammasi ba'zi bir odam aytadi, to'g'ri kelmaydi, uniki undoq deb, lekin hammasi Rasulullohning og'zidan chiqqan so'zga muvofiqligini nima qildim, men ta'kidladim deymiz. Qolgan mazhablar ham shu harakatni qilgan. Alloh taborak va taolo tavfiq berganicha qaysinisidir yaqinroq bo'lgan sunnatga, qaysinisidir balki ba'zi joylarda unaqa bo'lmasligi mumkin, lekin hammasini ehtirom qilamiz. Hammalarini haq yo'ldagi insonlar deb bilamiz, ummatni peshvolari deb bilamiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni demak bir hadislari borki, mujtahid odam ijtihod qilib agar ijtihodida xatoga yo'l qo'ysa, ijtihod qilganligi uchun ajr oladi, gunohkor bo'lmaydi. Chunki u haqiqatni izlash uchun bor ilmini shunga safarbar qildi, lekin oxir oqibat o'sha to'g'ri deb bilgan narsasi noto'g'ri bo'lib chiqdi. U noto'g'rini topganligi uchun gunohkor bo'lmaydi, ijtihod qilganligi uchun aksincha savob oladi. Agar u o'sha ijtihodi bilan to'g'ri topgan bo'lsa, hukmni to'g'ri bersa, 2 karra savob oladi. Ya'ni bu ijtihod qilgan odamlarga hech qanaqa gunoh yo'q. Shuning uchun mujtahidlar bu 4 talasi ham o'zlarini to'g'ri deb biladi. Bir qo'shimcha qilsam shu masalada,
Payg'ambar alayhisolatu vassalom Alloh taoloning elchisi bo'lganlar. U kishi demak Alloh taoloning irodasini bandalar uchun hukmlarini yetkazganlar. O'sha yetkazish asnosida mujtahid haqida aytgan domla ustoz aytib o'tdilar. Kimki to'g'ri topgan bo'lsa unga ikkita ajr, xato qilgan bo'lsa bitta ajr dedilar. Ayni mana shu hadis sharhida ulamolar o'zi ixtilof qilgan bir masala bor. O'zi bir masalada haq bitta bo'ladimi yoki ikkita bo'ladimi? Degan masalada. Endi bizda rojihroq qavl o'zi haq bitta bo'ladi deyilgan. Kimdir demak haqni topgan bo'lsa o'shani ziddini aytganniki haq emas bo'ladi. Lekin boshqa bir jihatdan bunga yondashish kerak deymanda. Ya'ni o'sha haqni topmaganga nima degan hukm bo'ldi shariatda? Ajr bo'ldi-ku bitta. Ajr bo'ldi-ku. Demak, mazhablar bir-birini tana dashnomlar bilan qoralashi o'zi aslan shariatni mezonida o'zi to'g'ri emas ekan. Undan tashqari shariat ahkomlar mohiyat e'tiboridan Alloh taologa ta'abbudni, bandalikni izhor qilish va hayot jamiyatda inson hayotida o'zini hayotini isloh qilish, ya'ni bir tinch totuv, bir-biri bilan murosa, bir-biriga ko'maklashib, bir-birini aybini kechirib yashashni tartibga solish uchun joriy qilingan ahkomlar. Alloh taoloning mulkida siz bilan biz qilayotgan ibodatlar biror bir narsani ziyoda qilib qo'ymaydi. Ya'ni biz unga Allohga xato ibodat qilib qo'ysak, lekin ijtihod bilan harakat qilib, haqni qidirishga urinib, lekin alal oqibat noto'g'ri qilgan bo'lsak, bu Allohning qahriga olib borayotgani yo'q. Alloh taoloki bitta ajr beryaptimi? Bandalar bu yoqda bir-birini tana bilan, har xil so'zlar bilan atashi, bu narsalar shariatning o'zini mezoniga to'g'ri kelmaydi. Mana shu xatni ham ko'proq urg'u berish kerak menimcha. Shu nuqtai nazardan, demak, bu yurtda Hanafiy mazhabi joriy bo'lgan ekan. Ming yillardan beri aytganimizdek, qancha-qancha ulamolar, demak, bu mazhab bo'yicha katta-katta ishlarni qilib ketgan, ta'lifotlar qilingan, kerak bo'lsa, demak, o'sha hozirgi qayerda Hanafiy mazhabi joriy bo'lgan bo'lsa, tarqagan bo'lsa, aksariyat o'shanga bularni ta'siri bo'lgan. Hozirgi kungacha ularni, demak, ta'liflarini ta'lim olib kelinyaptimi? Demak, mana shu yurtda biz o'shunaqa boshqa mazhabda adashibmi yoki qayerdandir bir ko'rkoroqni, hozir dunyo ochiq-ku endi. Makkaga boryapti, hajga boryapti, o'sha yerdan o'rganib kelyapti. Bu endi shunaqa deydi Ali, ko'rkoroqni, ilmsizlik asosida havas nuqtai nazaridan yoki shunga bir o'zicha odatlanib qolgan nuqtai nazardan bo'layotganlarga yaxshilik bilan, to'g'rilik bilan haligi aytganimizdek o'sha dini diyonatini mustahkam bo'lishligi, ibodatini mukammal bo'lishligi, to'g'ri yo'lda bo'lishligi uchun demak, ulamolar aytib qo'yishga haqli demoqchiman. Boyagi savolimizda omi bilan tortishligi u to'g'ri emas, u faqat fitnaga olib keladi. Lekin ulamolar, masjidlarimizni imomlari bor. Mana demak, shu fatvo masalasida ishlayotganlarimiz bor. Doimo biz o'sha birlikka va mana shu mazhabga amal qilib kelishlikka targ'ib qilishda davom etishimiz kerak. Shu yo'lga boshlab borishimiz kerak. Chunki demak, qaysidir masaladagina boshqa mazhabda yurib, baribir aksariyat 90-99% bizni imomlarimizga, ulamolarimizga murojaat qilib turgandan keyin, demak, o'sha 1%ni ham bu tomonga murojaat qilishlikka da'vat etishlik bu to'g'ri bo'ladi. Chunki ulamolarning hammalarining gapida ham shunga ishora bor-da. Qaysi yurtda shu bir mazhab tarqagan bo'lsa, boshqa mazhab odamlari shularga hurmatini bajo keltirish kerak degan masala bor-da. Shu nuqtai nazardan buni hozir aytib qo'yishligimiz juda o'rinli deb o'ylayman. O'zi haqiqatan mazhab ta'limotlarini qarasak, juda ham katta ba'zida meni tasavvurimda mana katta-katta kitoblar bor, mana Saraxsiylar, mana Tahoviyning qancha sharhlari, Quduriyning qancha sharhlari bor, muxtasarlarda. To'rtta katta kitobni o'qishga bitta inson umri yetmaydi. Agar tushunib o'qiyman, batafsil o'qiyman desa 40 yil 50 yilda o'qib tugat bo'lmaydi-da, to'rtta kitobni. Unaqa kitoblardan yuzlab-ku. Men o'ylayman, bu mazhab ulamolarini o'zini mazhabiga mustahkam turishlariga asosiy sabablardan o'zi bitta insonni hayoti bitta mazhabni to'liq yaxshi anglab yetishga o'zi zo'rg'a yetadi-da, tushunib yetishga. Shunaqa bo'lgandan keyin
hakikaten hayatta karasayız, katta katta ulamalar. Cüdeyem kemden kem, nadir halatlarda bir alim özünü mezhabından vazgeçip başka mezhabı ötken. Bir de bana tahavini biz miyim bilemem, yani bilmedim yani başka kim ötken. Şafii mezhabından, Hanefi mezhabıya ötkerler ve Hanefi mezhabıda zeberdest alimlerden bulup yetişkerler. Şahman Lasar, o başka muhtasarlar var, tahavi akaidler var. O yüzden ki aytmoqchi bo'lganim, bolani yoki o'sha o'sib kelayotgan farzandlarini dastlabki maktabga berishga ham ehtiyot bo'lish kerak ekan deyman. Ya'ni u Shofiy mazhabini o'rganib, unga mutaassib bo'lib yaxshi o'shanda harakat qilaman desa ayb unda emas. Chunki inson bir mazhab xohlagan bir mazhabni boshidan oxirigacha o'rgansa ko'ngli xotirjam bo'ladi. Qalb xotirjamligini topadi. Hambali mazhab bo'ladi, Maliki bo'ladimi, uni endi hayotini o'shanga bag'ishlaydi. Çünkü hamma mazhablarning o'zini aqliy ham, naqliy ham dalillari yetarli-da. O'shaning uchun menimcha keyinchalik ham amalga oson bo'lish uchun o'zini yurtidagi mazhabni ko'proq afzal bilib, masalan, otalar ham, boshqalar ham o'shanga yo'naltirish to'g'riroq bo'lsa kerak. Bu yerda yana bir narsani domla ham aytib o'tdilar-ku. O'sha mana mazhab, to'rtta mazhab turib yana bu yerdan uni olaman, rojihrog'ini olaman, dalili kuchlirog'ini olaman degan odamlarni ko'rsangiz ham, kuzatuvlar bo'yicha ulamolar ham ta'kidlaydi. Buni hamma o'zi kuzatish mumkin. Bir nechta namozga oid, tahoratga oid narsalarni ixtilofdan chiqarishadi xolos. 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 Bundan tashqari bu yog'i fiqh bobi ibodatdan keyin qancha bay, tijorat, salam bo'lsin, boshqa qancha masalan garov masalalari, kafolat, havola, boshqa narsalarga hal ular kirishmaydi. Ve şunu ularga aytilgan, bir necha marta şu mazhab ulamoları köp marotaba bu munozaralarda aytilgan. Xo'p, sizlar shuna qilib chiqaryapsizlar 5-10 ta masalan. Oxirgacha bitta tuz beringlarchi. Hamma boblar, hamma bob. Men bu yerdan bu yog'i ko'pi imomlarning ijtihodi bilan bo'lgan narsalar. Hadisda zohirda turganda bunday mana bu ekan deb aytish oson. Shunday olib ixtilofga tashlash oson. Agar haqiqatda olim bo'lsa, shunaqa darajasi kuchayib ketgan bo'lsa, o'sha hadis dan tashqari mana bu boblarni ham bizga keltirib tuzib bersanglar shunda sizlarga tan beramiz degan buni tahaddi deydi. Hozir talab challenge deyapti. Shunaqa chorlagan, juda ko'p ulamolar shunaqa odamlarni chorlagan, lekin hali birortasidan javob kelgan yo'q. Endi ular ko'tarayotgan masalalar fiqhni mingdan biri ham emas-da u. U domla ta'kidlarlar hali juda ham o'rinli gap bo'ldi. Üçüncü bir sebep deyip ettiysku, kandaydır şey, aynen ihtilaflı meseleler ya urgu birlerde. Şu adam oylantırdı. Adi adamlar orası da yüzey geliş mümkün bugün ihtilaflı meselelerde. Şimdi bu meseleler siz dedikken havala, kafalat bu iki de adamın ortasında buladıkken nasıl da? Üçüncü adam gibi kursatmayayım kalı uğradı. Ha bu biz ihtilaflı geçiriyatken nasıl cemaat ortasında. Hemen koz ongu da her günü 5 vaqt namozda bo'ladigan narsa bo'lganligi uchun bundagi ixtilofni haligi ta'siri kuchliroq, bunda ozgina haligi samara ko'rish osonroq bo'lgan mavzu bo'lgan uchun shunga ko'proq yopishadi-da. Aytganingizdek, boshqa masalalarda u odamlarning orasida jihoyi bo'ladigan narsa emas-da u. Yoki aqida masalalarida. Shuni o'zidan ko'rinsa bo'ladiki, bu maqsadda yo'naltirilgan ish desak bo'ladi. Aqida masalalarida ham aynan qarasangiz, o'ta furuotda, lekin kufrga İmonga borib taqaladigan masalalarni ko'tariladi aqidada. Bo'lmasa aqidani masalan furuotlar bor-ku, ikkilamchi masalalar, bo'limlar bor, u ham keng ilm. Aynan haligi insonning e'tiqoddan chiqishi, kirishi haqidagi masalalar ko'tariladi. Tashakkur ustozlar. Mazhabni xuddi bir oila qo'rg'oniga qiyoslasak, hozirgi kunda unga ziyon yetkazish, parchalash orqali zaiflashtirish xatti-harakatlari yaqqol namoyon bo'lmoqda. Mana shunday xatarlarning oldini olish va muolajasi uchun qanday yo'l tutish lozim? Bu haqida ham qisman yuqorida aytib o'tildi. Demak, qaysidir kuchlar odamlarni o'rtasida tafriqa chiqarish uchun, ayniqsa musulmonlarni o'rtasida tafriqa chiqarish uchun va tafriqa chiqarishlikka eng qulay bo'lgan mana shu kundalik ibodatlardagi, mazhablar o'rtasidagi ixtilofli masalalarni ko'tarib, ha, masalan namozda rafliyadan qiladi yoki bo'lmasam Fotiha surasidan keyin amin jahri aytishlik, bularni mana dalil bilan, hujjat bilan, ha, payg'ambar alayhisalom sunnatlari bilan keltirib, masalan shu mana bu, demak shunday qilsak ustunlik bo'lar ekan,
to'g'ri bo'lar ekan, savobi ko'p bo'lar ekan degan ayni shu odamlarni kundalik ko'zi tushadigan, qulog'i eshitadigan, doimo demak, odamlar ko'proq biladigan amaliyotlardagi ixtiloflarni yo'naltiryapti. Ijtimoiy tarmoq juda ham bu maqsadga katta xizmat qilib beryapti va shu orqali demak, odamlarning o'rtasida shu ibodat masalasida mana shu ixtiloflarni keltirishlikka qo'l kelyapti, sabab bo'lyapti. Hozir biz mashlarimizda doimo shunaqa boshqa mazhabni ko'rsatmasiga binoan ibodat qilayotganlarni. Demak, bu ta'sir kuchi ko'payib boryapti. Bunga kerak bo'lsa o'zlarini oqlash uchun dalil ham qilishyaptiki, mana kishi aytganlaridek, o'sha Makkada, Madinada butun dunyodan kelgan to'rttala mazhabga e'tiqod qiladigan odamlar kelib, shu yerda hamma o'zini o'sha mazhabi bo'yicha amal qilyapti. Kimdir jahriy aytyapti aminni, kimdir aytmayapti. Hech kim hech kimga demak, ta'na dashnom qilmayapti. Nega endi bizda bunday bo'lish kerak deydigan, shu o'zini oqlaydigan gaplar bilan ham bu narsa kirib kelyapti. Lekin yuqorida aytgan gapimiz yana takrorlaymiz va buni demak, har bir o'sha masjidda imomlari bo'ladimi, ulamolarimiz bo'ladimi yoki fatvo hay'atimiz bo'ladimi, doimo demak, o'qitirishdan charchamasligi kerakki, aytgan gapimiz, bizni mazhabimiz demak, to'g'ri mazhab. To'g'ri bo'lmaganda ming yildan beri ulamolar chiqmas edi, bu mazhabga amal qilmas edi, bu mazhabni tarqatmas edi. Yuqorida aytganingizdek, deyarli musulmonlarni yarmi butun dunyo bo'yicha shu mazhabga ergashmagan bo'lardi. Nega endi shu kecha kunduzda chiqib, ayni paytda dinga erkinlik berilayotgan, musulmonlarni ibodatiga sharoit yaratilayotgan endi shu paytda bu mazhab o'tmas bo'lib, boshqa mazhab bizga kirib kelish kerak. Bunday aqli raso odam o'ylab ko'radigan bo'lsa, buni ketida faqat va faqat fitna bor. Yakka yagona maqsad bor. Mayli u maqsadni amalga oshirayotgan odamlarni odobsizligi, ilmsizligi, behurmatligi yana o'z yo'liga. Lekin bo'layotgan jarayon faqatgina shu fitna, tafriqa keltirib chiqarishdan boshqa narsa emas. Shuning uchun demak, bu narsadan ahli ilmlarimiz charchamasligi kerak. Faqatgina hissiyotga berilmasdan, boshqa mazhabni hech qachon kamsitmagan holatda, balki odamlarni bir-biriga nisbatan hurmat saqlash kerakligini unutmagan holatda bu masalalarni yoritib borishlik kerak bo'ladi. Endi o'zi aslida shu mazhablarni tanlashga urinish qandaydir bir mezon asosida bo'lishi kerak. Biz mana hayotda dars beryapmiz qancha yildan beri, talabalar ichida shunaqa bir shunga qiziqish yoki qandaydir rag'batga o'xshagan narsa seziladi-da ba'zi holatlarda birinchi kurslarda. Keyin 2 yil, 3 yil o'qigandan keyin o'zi ba'zan ochiq aytadi. Hanafiy mazhabi shu darajada dalillari kuchlimi? Biz buni tasavvur ham qila olmas ekanmiz deb aytadi-da. Endi hali ko'chada yo'liqqan odamga u narsani tushuntirishda umuman iloji yo'q. Uning uchun 3 yil, 4 yil eng kamida, bo'lmasam 5-6 yil usullarni o'qish kerak. U yerda oyat hadisdan hukm olishni usullari, qoidalari bor o'zini har bir mazhabni. Har bir mazhab bu yerda mazhabda ominni jahriy aytish kerak, maxfiy aytish kerak. Chunki hadisda unaqa degani o'zi yetarli bo'lmaydi bu yerda. Bu yerda u aslida omin degan o'zi nima aytilyapti, namoz asli nimadan iborat bo'lish kerak edi, u qanday kalom u, u o'zi orqadagi muqtadiy ovoz chiqarishga haqqi bormi yo'qmi namozda, namozi qanday qoidalar bor shariat belgilagan, keyin o'sha omin haqidagi nimalar, hadislar, rivoyatlar qayerda bo'lgan, qachon bo'lgan, kimlar rivoyat qilgan, bu yoqdagilar rivoyat qilganlar kimlar, uni qonun qoidalari bor o'zini. Uni hali bir marta aytsak, oyatdan, hadisdan deb gapirsanglar bu yoqdagi inson, ha, voy, yo'g'i Qur'on ekan bu, hadis ekan deb o'ylaydi-da. Endi bu yoqdagi Abu Hanifa rahmatullohi, Imom Muhammad, Abu Yusuflar o'sha hadisni ko'rmagan bo'lishi mumkinmi? Da, o'tta aqlsizlik deyman-da.
unaqa sodda bo'lmaslik kerak. Ya'ni har bir narsaning o'zining qonuniyatlari bo'ladi-da, uning ustiga qurilgan bo'ladi hukmlar. Uni tushuntirib bo'lmaydi. Insof qilish kerak. Biroz hali o'zini ahlidan so'rash kerak bu narsani. Domla aytganlarida haqiqatda bu narsalarni ochiq-oydin ilmiy munozaralarni ham menimcha chiqarish kerak xalqqa. Ya'ni aslida nima bo'lgan ixtilofning mag'zi o'zagi qatdan kelib chiqdi. O'shanda qandaydir bir tushunchalar paydo bo'ladi. Navbatdagi ko'rsatuvlarimizda bu haqida albatta gaplashamiz inshaalloh. O'sha aytilgan ixtiloflarni keltirib chiqishlikka sababchi bo'layotgan shaxslar ham bor-da hozir. Ijtimoiy tarmoqda o'tirib, aynan shu fitna chiqishligiga sabab bo'ladigan masalalarni ko'tarib, yuqorida aytganimizdek, o'zini xos balki o'sha yerda o'tirib bir internetda oldida 4-5 ta shogirdlariga o'tayotgandir bu darsni. Agar biz yaxshi gumon qilsak. Lekin shu berayotgan o'sha efirini butun tarmoqqa oshkora qilib borishligi oxir oqibatda, demak, yoshlarni adashligiga sabab bo'lyapti. Yoshlarni mana shunaqa, mana falonchi Sodiq Samarqandiy mazhabda, bizning mazhabimizda falon masalalar zaif ekan, falon masalada boshqa mazhabni kuchli deb bildim deb aytayapti. Deb o'sha Sodiq Samarqandiy bo'lsin, Yusuf Davron bo'lsin, mana hozirgi kunda yoshlarimiz, misol uchun o'sha ibodatda yo boshqada bu mazhabdan boshqani ustun ko'rayotganligi sabab bo'layotgan kishilar shular. Buni hozirgi kunda ochiq aytishimiz kerak bo'lyapti. Chunki mana Yahyo domla aytib o'tganlaridek, biz hech qachon ixtilofli masalalarni masjidlarimizda gapirmaganmiz. Bizning mazhabimizdan boshqa mazhabning masalalarini ko'tarmaganmiz. Imomlarimiz faqatgina nima masalani gapirsa, u ibodat masalasi bo'ladimi, muomala masalasi bo'ladimi? Agar otini Hanafi mazhabida demagan taqdirda ham Hanafi mazhabidagi masalani gapiramiz. Shundaymi? Demak, xalqda mazhablar to'g'risida va ularni dalillari to'g'risida gapirishlik umuman noloyiq. To'g'ri emas. Bu eskidan o'sha ulamolarning an'anasi bu. Oqil inson, olim insonni bu e'tibor berish kerak bo'lgan jihati. Qaysiki olim avomning orasiga kirib, mazhablarning qaysinisi biridan ikkinchisi ustunligi haqida gapirdi yoki qaysi mazhabni dalili kuchli, qaysinisi dalili kuchsiz deyishni gapirib boshladimi? Demak, u odam birinchidan haligi takabbur, mutakabbir. Mutakabbirligidan yuqorida aytganimizdek, boshqa mazhablardan o'zini ustun ko'ryapti, o'zini olim ko'ryapti. Boshqalarga behurmatlik qilyapti. Va hozirgi kunimizda yana qaytib aytamiz, yuqorida ham aytdik, faqat fitna fasod urug'ini sochuvchi kishilargina bu ishni qilishi mumkin. Bundan boshqacha baho berishimiz to'g'ri bo'lmaydi. Agar olim bo'lsa, o'shalar haqiqatan din uchun xizmat qilmoqchi bo'lsa, musulmonlar uchun xizmat qilmoqchi bo'lsa, bu mavzuni avomga ochishligi to'g'ri bo'lmaydi. Faqat va faqat fitna keltirib chiqarishligidan boshqa ish emas. Agar shuni anglab yetmayotgan bo'lsalar, vaqtida anglab yetib, bu ishlarini noto'g'ri ekanligini chiqib aytishlari kerak edi. Biz mana shu paytgacha ilm o'qidik, bilganimizcha tarqatgan bo'ldik, lekin oxir oqibat bilmagan holatimizda biz odamlarni orasida fitna chiqarib qo'yayotgan ekanmiz. Ayniqsa biz aytayotgan gaplar to'g'ri kelmaydigan boshqa mazhab yurtlarida bu narsalar fitnaga sabab bo'layotgan ekan. Shuning uchun biz bu masalani noto'g'ri aytganligimizni mana hozir e'tirof etamiz deb kerak bo'lsa tavba qilib chiqishlari kerak. Agar yo'q, shundan keyin ham agar davom etadigan bo'lsalar, demak bularning faqatgina bir g'arazi bor, dunyoviy maqsadi bor, o'zini namoyish qilish, buni orqasidan fitna chiqarish va bu bilan kimlargadir xizmat qilish. Mana shunday deb baho beramiz. Ustozlar, bu shunday holatlarga tushib qolmaslik uchun qandaydir adabiyotlar yoki mana call center deyapsiz, fatvo markazida shular haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Albatta, mana bu noxush holatlar bo'lgan, uchrab turibdi, bularni oldini olish nima bilan bo'ladi? Albatta, yuqorida aytilgandek, haqiqatda xolislik bo'lish kerak insonda. Nima qilsam to'g'ri bo'ladi degan savolni o'ziga berish kerak va o'sha xolislik bo'yicha haqiqat, haqiqiy ibodat nima bo'lishi kerak degan narsani izlash kerak va yuqorida ustozim ta'kidladilar, odam o'zidan kibrni olib tashlash kerak. Bilmayapmanmi? Biladigan odamga aytishim, ya'ni biladiganlarga murojaat qilishim kerak va to'g'ri yo'l, eng munosibi nima degan savolni beradigan bo'lsa, yuqoridagi javoblar aytildi. Eng to'g'ri yo'l, munosibi,
haqiqiy xolis niyat nima bilan bo'ladi? Shu o'zining yurtidagi, o'zi bilgan olimlarga ergashlik bilan, imomlarga ergashlik bilan bo'ladi. Har va shularni ilm olishga, qo'ldan kelgancha o'rganishlikka harakatda bo'lish kerak. Albatta, hamma narsa ilm bilan, tafakkur bilan bo'ladi. Masalan, o'sha imomlarimiz hayotini ko'rsak ham, chiroyli zakovat bilan hal qilganlarda ko'p narsani. Buning uchun biz ilm olishimiz kerak. Ulamolarimizga murojaat qilishimiz kerak. Yurtimizda alhamdulillah ulamolarimiz haq yo'lda kelayotgan haqiqiy o'sha ishonchli degan so'zni aytdik. Ishonchli ulamolar juda ham bisyor. Xosatan endi alohida bir markaz tashkil qildi. Mo'min musulmonlarni savollariga, mana shunday diniy ehtiyojlariga javob berishlik uchun fatvo markazi tashkil qilingan. U fatvo markazida masalan call center ishlab turibdi. Mo'min musulmonlarimiz xohlagan savollarga, o'zlarini qiziqtirgan savollar, o'zlariga muhtoj bo'lgan savollarni ana shu ulamolarimizga murojaat orqali javoblarini ham bilishlari mumkin. Undan tashqari o'sha markazda xizmat qilayotgan ulamolar, mutaxassislar tomonidan turli javoblar, internet saytlarimiz bor. Internetdagi o'sha kanallarimiz bor, Telegram kanallar, o'shularda ancha savol-javoblar bor. Adabiyotlar ta'lif etilyapti. Mana bu yuqorida aytganimizdek mana fiqh va aqidaga oid ixtilofli masalalar yechimi, mana shunday ham juda ko'p masalalarni bayon etishlikka xolisona ilm bilan yechim berishga harakat qilingan. Va undan tashqari o'sha kelayotgan muhim savollarni jamlab 500 savolga 500 javob degan fatvolar to'plami, tahoratga oid alohida, ro'zaga oid shunaqa turkum fatvo kitoblari ham chiqarilib kelinyapti. Alhamdulillah. Mana shu joyda bir ehtiyoj bo'lsa, inson aqliga murojaat qilishni imkoni bo'lgan vaqtda endi men haqiqat izlayman deb bu yoqqa o'zini urishlik haqiqatda insofsizlik, haqiqatda bu yerda bir boshqa bir maqsad borligini anglatadi. O'zimizda, o'zimizning ulamolarimiz, o'zimizning xalqimizning farzandlari bo'lgan mana shunday ahli ilmlar xizmat qilib turibdi. Alhamdulillah, ularga murojaat qilishlik bilan juda ko'p muammolar, xususan yuqorida sanab o'tgan muammolar, mushkillar yechilishligi bor gap. Mana bugun o'ylaymizki, mana bu davramizda kunning muhim mavzusi o'laroq mazhab masalasini baqodir hol bayon qilishga harakat qildik. Tomoshabinlarimiz nohga havola qilamiz. Demak, yana balki bu mavzuga qaytarmiz. Chunki bu mavzu aytganimizdek kunni muhim mavzusi, bu yerda ko'rsatuv bilan biz buni hammasini hal qildik. Bu kundagi muhim mavzuni biz demak oxirga yetdik degan bir davoni ham qilmaymiz. Balki o'z o'rni bilan yana qaysidir qirralarni ochishga ahli ilmlarimiz kelib davom etishadi. Bugungi suhbatimiz menimcha mana shu joy bilan kifoyalansa kerak. Xudo xolasa Alloh taolo shu mana ulamolarimiz bergan fikrlari tomoshabinlarimizga ochib berilgan bu mavzuni demak xalqimizga manfaatli qilsin. Alloh taolo bu xizmatlarni ajrini bersin va bu ko'rsatuvlarni yana davomli bo'lishligini o'zi nasibi ro'za aylasin. Bu ko'rsatuvni demak tashkilotchilarga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tashakkur domla. Machangizga tashakkur. Alloh taolo ilmingizni bundanda ziyoda qilsin. Azizlar, sizlarni yana nima mavzulardagi suhbatlar qiziqtiradi? Albatta, bularni izohlaringizda qoldirishingizni so'raymiz. Like tugmasini bosib, sahifalarimizga obuna bo'lishni ham unutmang. Navbatdagi son ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Islom tarixida mazhablar insonlarni to'g'ri yo'lga boshlab, ko'plab fitna, ixtilof va qarama-qarshiliklarning oldini olishda muhim o'rin tutgan. Hozirgi murakkab davrda ham mo'min musulmonlar birligi va hamjihatligini ta'minlashda mazhablar katta xizmat qilmoqda. Afsuski, mazhablardagi shar'iy qoida va talablar ayrim nodon yoshlarga xush kelmay, ular o'zlarini boshqalardan ajralib turishga intilayotgani, bemazhablikni targ'ib qilayotganlarga qo'l kelmoqda. Buning oqibatida mazhablarni tanqid qilish orqali mazhabsizlikni targ'ib qilayotgan kuchlar musulmonlar orasida tarafkashlik urug'ini sochishga urinyapti. Hatto hijrat, jihod va shahidlik kabi tushunchalarni noto'g'ri talqin qilish orqali begunoh insonlarning qonini to'kishgacha borib yetmoqda. Eng xavotirlisi,
ba'zi g'or yoshlar o'z yurtlarida asrlar davomida amal qilib kelingan mazhablarni tark etib, mazkur nobakor kuchlar g'oyalariga ehtiros va mutaassiblik bilan berilib, xorijdagi Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufar, Yusuf Davron, Ahliddin Navqati, Mahmud Abdulmo'min, Abu Muaviya, Abu Saloh, Abdulaziz kabi nomlar ostiga yashiringan soxta da'vatchilarga ishonib, o'z e'tiqodi, joni, moli va sha'nini xatarga qo'ymoqda. Shunday ekan, barchani yana bir bor ogohlikka chorlaymiz. Farzand tarbiyasiga, ularning yurish-turishiga befarq bo'lmaylik. Yoshlarni g'arazli maqsadlarda tayyorlangan ijtimoiy tarmoqlardagi ma'lumotlar adashtirmoqda. Kim farzandida salbiy o'zgarishni sezsa, shubhali shaxslarning ma'ruzalarini tinglayotganiga guvoh bo'lsa, fursat borida rasmiy imom domlalar oldiga olib borib, yosh avlodga oqu qorani tanitsin. Yomon niyatli shaxslar hatto Qur'oni Karim oyatlari va hadis shariflarini ham o'zlarining qabih maqsadlariga moslab talqin qilishlarini hisobga olib, botil g'oyalarning xatoligini faqatgina e'tiborli ulamolar va imom domlalar tushuntirib bera olishini doimo esdan chiqarmaylik. Zero Alloh taolo Qur'oni Karimda agar bilmasangiz zikr ahlidan so'rang deya e'tirof etilgan ahli ilmlarga murojaat qilishga undagan. Mashhur tobiin Muhammad ibn Sirin rahimahulloh esa albatta bu ilm dindir. Diningizni kimdan olayotganingizga e'tibor qarating deb barchani ogohlikka chorlagan. Haq taolo barchamizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Tavfiq Allohdandir.